Qorin bo'shlig'i anatomiyasi. Qorin bo'shlig'i qorin sohasi deydi. Xo'p, qorin sohasi qatdan qatgacha o'z chegara qatdan boshlanadi, qat tugaydi, chegaralari qatdan. Qovurg'on deb qaraymiz. Qovurg'on liniyasi. Aha. Pastki yonbosh suyaklar. Yonbosh suyaklar. O'rta sohasida qovus. Buni bilasizlar, prosta chizib qo'ydim. To'qqizga bo'lingan, to'g'rimi? Birinchi qovurg'alarni yoydan o'tkazilgan chiziq epigastral sohani o'rta sohadan ajratsa, pastda ileal anterior bor. O'sha yerdan o'tkazilgan chiziq gipogastrikusga bo'ladi. Uchga bo'lingan, uni hamma biladi, to'qqizga bo'linish, bu qaytarib o'tirmaymiz. Biz bilishimiz kerak qavatlar. Teri, teri osti, yuzak fasiya, to'g'rimi? Undan keyin boshlanadi eng asosiy bilishimiz kerak bo'lgan joylar mana sohilida. Xo'p, tashqi qeshiq muskul hamma biladi. Pastki qismda aponeurus hisoblanadi. Internal ichki qeshiq muskul. Undan keyin ko'ndalang muskul, to'g'rimi? Ko'ndalang muskuldan keyin ko'ndalang fatsiya boshlanadi. Xo'p, bu yerda bilishimiz kerak bo'lgan narsa mana shu yerdagi muskulni o'zgarib yana nimadir hosil qiladi-da pastroqda. O'sha narsani bilishimiz kerak. Mana bu yo'lda. Biz o'tgan edik esingizdan Einstein bor edi. Nima edi? Einstein nimalar ishtirok etardi? Hop, bu nima edi? Mana bu narsa nima? Kanal, to'g'rimi? Kanalning qavatlari bor. Tashqaridan hosil bo'lgan mana bu 3 ta qavat 1 2 mana 1 2 3 mana shu uchalasi mana external internal va transverse fascia hosil qiladi, to'g'rimi? Mana shu har bitta narsani bu yerda как бы pneumonikas. Mana external spermatic fascia bor, mana mana 1 external spermatic fascia, external oblique fascia hosil qiladi. Ya'ni AA. Ko'rasizlar? Birinchisi external oblique, mana bu ice degani bor-ku? Ice degani ko'rasizlar? Cremastric muscle mana bu. Bu qorindagi qavatlar, tepadagi. Abdominal layers. Pastda bo'lsa haligi ringga o'rab turgan yoki haligi kanalni o'rab turgan qavatli, ya'ni T-da turgan transversus fascia eng ichki qavati, mana bu T. Transversal fascia nima hosil qiladi? Ya'ni naoborot, internal spermatic fascia nima hosil qiladi? Transversal fascia hosil qiladi. Ya'ni mana bu bor-ku fascia. Boshda mana qanday deydi mana? Birinchi esingizda bo'lsa gonads hosil bo'lardi esingizda. Birinchi jinsiy organ hosil bo'lardi, u sekin keyin botib kiradi, to'g'rimi? Botib kiradi. O'sha botib kirayotganda nima bo'ladi? Kirayotganda birinchi bo'lib qaysi qavatni oladi? Transversal fascia oladi. Endi qaraylik. U sekin botib kiradi, botib kiradi, botib kiradi, undan keyin o'rta qavat. Internal abdominal oblik muskul, to'g'rimi? Endi ichki qeshiq muskul. Ichki qeshiq muskul muskul qavatini olgani uchun u keyinchalik o'zgaradi, cremastric muscle-ga aylanadi. Juda muhim o'zgarishamiz nima funksiyasi bor. Eng tashqi tomonda u muskul qolmagan, aponeuroz o'zi qolgan, aponeuroz o'zini oladi. O'shaning uchun 3 ta qavat bizda external oblik fascia hosil qiladi, external spermatic fascia. O'shanda bizda adashdim, men abdominalda yozib qo'yman. Cremastic bo'lgandan keyin spermatic cord bo'ladi bu. Bo'lsa abdominal. Abdominal layers bo'ladi. Tushunarli bu yerda yumoyka eslab qolish uchun. Ice spermatic cord qavatlari internal, cremastic va external. Bu yerda transversal fascia internal oblik, external oblik. Eslab qolish. Xo'p, men kirish chiqishlari bor, ham e'tibor beringlar. Ikki xil anaqa bor, grija bor bizda. Ya'ni pahvi grija, ya'ni
çöl sahasını çürrası iki xili var o zaman doğru mu? Qeşiği var, toğru var doğru mu? Qaysi biri qanaqa odamlarda ko'proq kuzatiladi? Qeshiq qaysi odamlarda ko'proq, to'g'risi qaysi odamlarda ko'proq? To'g'risi bormishlar yaxshi bo'lmaydi. Qanaqa odamlarda deydim? Qanaqa odamlar? Kelbisliklarda doli qo'sigma boshqa narsa. Qaranglar, qeshiq bo'yotganda ko'pincha nima bo'ladi? Mana bittagi nima deydi? İçkari anaqa kalsosi bor, qo'sh ishlamaydi yoki mana bu yo'l yopilmaydi. İkkita sabab bo'lishi mumkin. To'g'ri bo'lishi uchun albatta mana bu fatsiyali bo'chiroq bo'lib qolish kerak. Kuchsiz bo'lishi mumkin. Kimda kuchsiz? Yoshi kattalarda. Qarilarda to'g'ri. Yoshlarda mana chaqaloqlar hali yopilmagan. Ko'p bo'ladi. Tushunasizmi? Ya'ni yoshlarda ko'proq yoki chaqaloqlarda ko'proq qeshiq. Yoshi kattalarda, qarilarda to'g'ri bo'ladi. Tushunami? Qari deganda 60-70 dan keyin bo'ladi ko'proq. E'tibor bersak. Xo'p, endi biz bilishimiz kerak nimani? Diagnostikada to'g'ri bilan qeshiqni farqiga borish uchun qattan farqiga boramiz. Birinchi bilishimiz kerak kirayotgan joyini ikkalasini. Chunki ikkalasini chiqayotgan joyi mashit bo'ldi. Farqi yo'q. Chiqayotgan joyini bir-biridan farqi yo'q. Kirayotgan joyda farqi bor. Agar ichki kalsodan kirsa, internal ringdan kirsa yoki deep ringdan kirsa, deep inguinal ringdan kirsa bu qeshiq bo'ladi. Xo'p, endi e'tibor beraylik. Mana bitta nima? Inferior epigastrical yoki epigastric artery bor, to'g'rimi? Endi e'tibor beraylik. Ichki halqa mana shu qon tomirdan tashqarida joylashadi. Lateral. To'g'ri grija bo'lsa, mana bittan kiradi. Bu qatta joylashgan. Medial joylashgan. To'g'rimi? Ya'ni mana bu qon tomirdan ichkarida joylashsa, bizda to'g'ri. Qon tomirdan tashqarida joylashsa qeshiq. Bu birinchi aniq. Qaysi biri? Direct indirect. Xo'p, deep inguinal ring. Bilib oldik-ku qayerda joylashgan. Keyin superficial inguinal ring hozir gaplashdik biz. Medial opening of the canal superolateral to the pubic tubercle. Nima demoqchi? Ochilayotgan mana bu joy bor-ku. Mana bu nima deydi? Chiqish joyi. Bu kirish joyi, bu chiqish joyi deydi. Chiqish joyi tubercle mana bu yerda joylashgan bo'lsa, o'zi mana bunaqa deydi-ku, qaranglar. Mana bu yerda pubis, mana bu yerda nima joylashgan? Anterior superior, crista iliac anterior superior, to'g'ri ham bo'ladi. Mana mana shu yerdan o'tkizsak, bizda nima bo'ldi? Inguinal ligament, to'g'rimi? Ligamentni ustida joylashgan bo'ladi. Ligament tegi hisoblanadi, bu kanal. Endi qaranglar, bu ligament pubisga qo'shilgan joyda bundoq boylan bo'lib qo'shilib oladi. Bizda mana shu joyini aytyapti. Superior lateral to the pubic tubercle. Ya'ni pubisdan tepada va yonroqda joylashibdi, chiqish kanalini aytyapti birosi. Mana bizda varikatsiya degan operatsiya bor. Varikatsiyaning har xil metodlari bor-da. Bu yerdan razrez qilish mumkin qorinni yuqori sohasidan. Inasevich. Marmar usuli bor, qayerdan qiladi? Pastdan bo'ladi. Mana bitta primerni shu yerdan razrez qiladi. U razrezda qayerdan to'xtab qoladi. Mana mana bitta jimjiloqni tiqadi-da, bundoq to'xtab qoladi. Jimjiloqni tiqib qoladi, o'sha joyini topib, o'sha joydan razrez qiladi. Xo'p, chuqurni ham bilib oldik-a. Endi o'z ichidan nima o'tishini bilib olishimiz kerak. Demak, ayollarda ham nimadir o'tadi, erkaklarda ham nimadir o'tadi ichidan. Xo'p, esingizda bo'lsa, biz ligamentum haqida gaplashuvdik-a. To'g'rimi? Gubernakulum haqida gaplashuvdik-a. Nimani hosil qilardi gubernakulum? Round ligament hosil qilardi, yaxshi. Demak, round ligament of the uterus bor-a. Uterus o'sha yerdan o'tadi. Ya'ni haligi urug' bor-ku, urug'i yo'li bor-ku. O'sha yo'lda haligi sim qolib ketadi-da, ko'p o'qib aytgan. Ana balu tutotganda biz qarmoq tashlaymiz-ku. Qarmoq qilib tortib oldik. Erkaklar oxirigacha baluni olib oladi-da o'zigacha. Ayollarda yarim yo'lda qolib ketadi-da, o'sha haligi qarmoqni izi qolib ketadi haligi yo'lda. Shunday. Demak, round ligament
ichida bor ekan. Haligi kanal ichida bor. Round limit. Round limit qatdan qatgacha o'zi? Yozib qo'ygan. Uterusdan labium majorigacha. Ya'ni katta lablar oxirgi nuqta hisoblanadi, chunki esingizda bo'lsa, urug'don, ya'ni erkaklarning urug'doni oxirgi nuqtasi skrotum, to'g'rimi? Skrotumga boradi, o'sha yerda joylashadi, to'g'rimi? Skrotum bu embrional rivojlanishi ayollardagi katta jinsiy lablar bilan bir xil. Katta jinsiy lablar qo'shilsa skrotum bo'ladi. Mana erkaklarda esingizda bo'lsa, haligi reseptor insensitivity bor edi. Androgen insensitivity bor edi, esingizda bo'lsa. Androgenni sezmasligi bor edi. O'shalarda qanaqa bo'lsa skrotum rivojlanmagan, jinsiy lablarga o'xshab rivojlanib qoladi. Ya'ni ikkalasini aloqa, ya'ni tuxum, ya'ni urug'donli jinsiy lablarni yonida bo'lib qoladi, esingizda bo'lsa. Demak, o'sha rivojlanishi bir xil. Shundan dalolat beradi. Endi o'shaning uchun ham haligi gubernakul o'sha yerga yopishgan bo'ladi, bo'ladi. Uterusdan boshlanadi. Qolganicha gubernakul. Qattan qatgacha. Ya'ni gubernakul ikkita ligament hosil qiladi. Birinchisi round ligament, ikkinchisi ovarian. Ovarian qattan qatgacha? Top. Alopin ma'lumoti. Ondan bachadon deydi. Nima bo'ldi bizda? Do bo'ladi. Imam jinsiy lablar desa. Do. Tushundinglar? Mana mana bu bizda round ligament, mana bunisi ovarian. Hamma shunda shu joyga. Xo'p, ichidan yana nima o'tadi bizda? Inguinal nerve, branche elbowdan o'tadi. Hali biz oyoqda ham o'tamiz bu narsani. Xo'p, branch of the lumbar plexus. Biz lumbar brachial o'tamiz, ha, o'shanda o'tamiz yana. Xo'p, qayerdan o'tadi bu? Superficial ringdan chiqadi. Agar biz keskanimizda shu joyi zararlab qo'ysak, chatoq bo'ladi. Supply skin of anterior part of mos pubis and labium majora. Tushunarli, qattiq qilish. Ya'ni qovi oldingi sohalari va labium majora pastki soha anaqa perineum sohasini anaqa qiladi, innervatsiya qiladi. Erkaklarda nima bo'ladi? Erkaklarda muhimroq narsa bo'ladi, bilyapman. Hali aytganimizdek, inguinal nerve bo'ldan o'tadi, spermatic cord. Ano magistral yo'l bor, mashinalar harakatlanadigan o'sha mashinadan o'tadi. Vas deferens. Ductus deferens bo'ladi, yosh bo'ladi. Necha yoshdan keyin ductus deferens aylanadi? Vas deferens qachon ductusga aylanadi? Pubertat yoshda, esingizda bo'lsa. Hali nima deydi? Hali mashina UZ Automotors hali mashina ishlab chiqarmaganda yo'llarni qurmay turadi-da ular. Mashina chiqishi bilan keyin yo'lni ochib yuboradi. Esingizda mi gaplashuvda ichi prosvet bo'lmaydi, bo'shlig'i bo'lmaydi. Ha, keyin bo'ladi. Xo'p, abdominal wall bu ichki ma'nosi ichkaridan, bunisi tashqaridan ko'rinishi. Xo'p, muhim joylarga kelamiz endi. Demak, ichkaridan bu hozir etdiga teshigini bilishimiz kerak biz. Qattan kiradi va ikkala anaqani farqlash uchun, ikkala turdagi pahlav grijani farqlash uchun. Xo'p, demak, birinchisi kirayotgan mana bu qon tomir, qani mana bu qon tomir bilishimiz kerak bo'lgan. Xo'p, mana bu ligament. To'g'ri. Demak, mana bu uchburchakni ko'ryapsizlarmi? Eshitganmisizlar? Gasselbach triangle yoki inguinal triangle, triangle. Mana mana shu uchburchakni bilishimiz shart. I bilishimiz kerak bo'lgan joy mana mana bu joy. Antenor ilacus. Mana shu yerdan boshlanadi. Superior ilac anterior bor-ku. Anterior, superior iliac spine. Inglizchasiga spina iliac anterior superior latinchasiga. Mana mana shu yerdan boshlanadi. Mana mana bu tugaydi. Yirtmas bu ligament deb topildi. Qo'shiladigan joy. Endi mana bu uchburchakni nimaga bilishingiz shart. Chunki bu kuchsiz zonada. Birinchidan bu uchburchakning chegarasini bilish kerak.
rectus abdominis. Qaysi tomondan? Medial tomondan. Mana bitta ham, bitta ko'rsatsangiz, tashqaridan-da, adashmasin. Pastki tomondan ligamentum, ichki tomondan rectus abdominis. I tashqi tomondan nima bo'libdi? Ya'ni pastdan ligament, ichkaridan rectus abdominis, tashqaridan nima bo'libdi? Vessel. Tushunarli, yoki artery berish mumkin, yoki vein berish mumkin, adashmasin o'shani. Tushunarli-ya? Xo'p, yana nimani nimaga e'tibor berishimiz kerak bu yerda? Xo'p, bu yerda berish kerak bo'lgan. Bu yerda tushunishingiz sal qiyinroq ekan, mana ikki o'rtamiz. Femoral triangle level deyilar. Xo'p, imagination. Xo'p, tushundinglar, mana bu yerdan to'g'ri direct, mana bu yerdan indirect o'tasiz. Kiradigan joy. Tushunarli-ya? Hop, indirect. Inguinal hernia. Goes through internal inguinal ring. Tushunarli, ya'ni ichki o'sha, ya'ni как положено o'sha yo'ldan yuradi. Ichkaridan kiradi, tashqaridan chiqadi. Orada qo'shilib olmaydi. Hop, internal ikkinchi nomi deep. Ich qotgan joyi external. Internal ringdan kiradi, external ringdan chiqadi. Bu shuni bilinglar. I qaranglar. Nimadan nima sabab bo'ladi? Caused by failure of processes vaginalis to close. Eslidan degeneratsiya yopishib ketish kerak edi. Yopishib ketmasa, ya'ni yopishib ketmasa o'sha qorin bo'shligi bilan bemalol anaqa o'rtasida aloqa bo'lib qoladi. Agar yopilmasa, qo'shiladi. Xo'p. Maybe notice infants or discovered in adulthood. Ya'ni chaqaloqni sraz aniqlash mumkin, chunki sraz grija berish mumkin. Chaqaloqligida grija bermaydi, yoshi katta bo'lgandan keyin qorin bo'shlig'ida qanaqadir katta bosim hosil bo'lganda keyin yuzaga kelishi mumkin. Ya'ni haligi defekt turadi, keyinchalik rivojlanadi. Xo'p, eng ko'p erkaklarda bo'ladi. Nimaga? Kattaroq ochiqroq bo'ladi. Ha, unda bitta boylam o'tadi-da. U ko'proq yopuq bo'ladi. Ya'ni yopuq qanaqa desak bo'ladi. U ichidan polniy narsa harakatlanadi, u kanal ishlab turadi-da, bu tumor davomida erkaklarda. I o'shaning uchun ham o'sha soha nisbatan kuchsizroq bo'ladi. Processus. Ha, mana processus vaginalis failure to close degan anaqa narsa mana. Spermatic cord. Processus vaginalis nima qilish kerak edi? Keyin, ya'ni mana shunaqa invaginatsiya bo'ladi-da. Invaginatsiya bo'lgandan keyin sekin qo'shilib bir-biriga yopilib ketish kerak edi. Endi qarang. Mana bu joyda nima? Abdominal cavity, ya? To'g'rimi? Endi mana bu spermatic cord bundoq bo'lib ketishi kerak-da bu. Bir-biriga yopishib ketishi kerak. Agar yopishib ketmasa nima bo'ladi? Mana kuchli bosim bo'lsa, ichidagi ichak deymizmi, hali kletchatka deymizmi, kirib keladi. Yoki nima deydi, organ kirib kelmasa ham gidrotsiya bo'lishi mumkin, ya'ni ichiga suyuqlik bo'ladi, ichidagi suyuqlik. Tushunarli, yopilib ketishi kerak. Eng muhim joy o'sha narsa, follows pathway of testicular descent. Tushunarli, covered by all three layers of spermatic fascia. Mana shu narsa muhim. O'sha kanaldan kelgandan keyin kanal har bitta qavatini takrorlaydi. Haligi 3 ta qavat bor edi-ku, 3 ta qavat takrorlaydi. Xo'p, direct nima bo'ladi? Protrudes through inguinal, ya'ni gastroduct triangle. Shunali oldindan kirib chiqadi. Endi oldindan kirgandan keyin nima bo'ladi? Bulges directly through peritoneal peritoneum
medial to the inferior epigastric vessel. Bunu biz gaplashdik, to'g'rimi? Ichkaridan, ya'ni epigastric qon tomirlardan medial joylashadi. But lateral to rectus abdominis. Uchburchak bir shart, o'shaning uchun uchburchakdan kirgani uchun medial tomonda rectus abdominis, lateral tomonda haligi qon tomir bo'ladi. Tushunadingiz? Chiqayotgan joyi lekin o'sha external ring. Superficial inguinal ring. Tushunadingiz? Xo'p, o'shaning uchun ham tashqari chiqayotgan joyi bir xil bo'lgani uchun ikkalasini, hozir ikkala turdagi grijani ham, ikkala turdagi herniyani covered by external spermatic fascia. Shuni esdan chiqarmanglar. Tashqarisi bir xil. Tushunarli? Endi bu uchta qavat bilan o'ralgan, bunda bitta qavat bilan o'ralgan. Shunaqa. Siz javob beringiz savolga. Qaysi qavatlarni qoralaysiz? Boya ice qavatni uchta qavat deb aytgan. O'sha qavat agar qishiq bo'lsa, o'sha uchta qavat bilan o'ralgan. Bu chetda bitta external node metod ko'rinadi. Ha, qarang. Bitta orqa qatasi 3 ta qavat edi. Yo, yo, u nima emas, buni aytdi, nechta qavat? Nima? Aystan? Yo, bu yerda. Bitta bitta faqat external chiqqan. Nima yo'q? Nima? Chunki bu yo inguinalis ichkari kasusdan kirmayapti, bu bu yoqdan chiqib yotdi, oradan. Nimaga o'sha bitta qavat, ikkita qavatni aylanib o'tdi-da bu uchun. Shunda nima bitta bo'lyapti? Masalan, 2 ta emas, 3 ta emas, nima bitta bo'lyapti? Chunki undan keyin boshqa tarafdan kiryapti-da bu. Ha, yo'q, unisi uchun deyk. Shunda boshqa tomondan kirgani uchun nimaga bitta bo'lyapti mana? Tomondan kirgani. Nimaga bitta? Boshqa tomondan chunki boshqa u oz to'g'ri bo'lib kirishida u qavatda yo'q deyman oldida. Shuning uchun ham shu qavat. Qalsa ham zo'r o'qiyman. Yo'q, endi nima? Nechta bo'lib bor deganda savol beryapsiz-ku. Yo'q, mana qarash. Prosta ham uchala qavat qo'shilib ketib, aponevroz hosil qilamda, o'shaning uchun demoqchi. Ha, tushunsizmi? O'shani aytasizmi, deyapti. Ya'ni shunaqa-da o'zi. Yo'q, yo'q. O'shani o'sha aytishingiz kerak. Prosta mana bitdan chiqadi. Uchalasi qo'shilib ketgan bo'ladi. O'shaning uchun bir qavat. Ha, bu yerda bir qavat bo'lib qoladi. O'zi yetdi-ku bir qavat. Yo'q, endi bitta bir qavat bo'lib qoldi. Uchala aslida bor, biroz qo'shilib kelgan shunaqa bo'ladi. Ha, shunaqa bo'ladi-ku o'zi. Anatomiyada. Bo'ldi, bo'ldi. Uchalasi qo'shilib ketadi, aponevroz bo'lib qo'shilib ketadi. Aponevroz bu yerda yaxshi chizilmoqda, uchala qavat qo'shilib aponevroz. Ya'ni mana anaqa deydi-da, mana to'g'rimiz-ku, o'zi anaqada to'p anatomiyada o'tgan bo'lsangiz kerak, mana qorin deydi. Mana kim deydi? Mana mana bittadan teshyapmiz. Mana bittadan teshyapmiz-da. Mana bittadan teshyapmiz. Mana shu har bir teshayotganda ketma-ketligini aytinglar. Nimani yorib o'tamiz deydi-da, ninada. Misol uchun kir olsa deb, funksiya qolsa. Uchala tomon uch xil. Tushunasizmi? Uchala tomon uch xil. Ya'ni misol uchun to'rini mana bu rectus abdominis tomonidan kesadigan bo'lsa nima bor? Bo'l. Muskul ham yo'q, tushunasizmi? Yo, mana bitta ham chizishim kerak. Ya'ni to'rt xil. To'rt xil bo'ldi. Uni har bittasini bir chunki mana uch xil keladi. Uchalasi qo'shiladi-da, bitta fatsani hosil qilib, to'rt muskulni o'raydi. O'shaning uchun ham oldingi qavatda bir qavat bo'lib qoladi. I juda mustahkamda bu narsa. Qorinni hamma gravitatsiya hisobiga hamma bosim pastga tushadi-yu. Kuchanganda ham qorindagi har qanaqadir obrazovaniya bo'lsa ham, nafas olganda ham ham bosim pastga tushadi. Ya yosh kattalarda o'sha yaxshi rivojlanmaydi. Ya'ni sekin-sekin o'zi qarish bor-ku, gerarteriya. O'zi asosi biriktiruvchi to'qimani degeneratsiyasi, kollagenlarni elastinlarni degeneratsiyasi. Sekin-sekin biriktiruvchi to'qimani sostaviga kirgan hamma narsa degeneratsiya bo'ladi. Shu qatori aponevroz fatsiyasi ham kuchsizlanadi. Xo'p, endi ikkinchisi ayollarda ko'p uchraydi. Hozir endi birga bir qilamiz. Erkaklarda ko'p uchraydi, pahva kirishi. Ayollarda ko'proq uchraydi. Femoral. Hernia bora, femoral hernia bora. Eshitdingiz? Xo'p, biz bildik, endi buni femoral region yaxshi bilib olishimiz kerak. Femoral herniani bilish uchun. Xo'p. Bo'yiga rasmda bor edi. Rasmda ko'rdinglar, rostdan qancha rasmdan boshlaymiz. Bizda femoral triangle bor, uchburchak bor bizda, to'g'rimi?
chegaralar qaysi-qaysi? Bizda tepadagi 3 burchak qatdaydi. Ha? Mana 3 burchakni o'tdik biz, to'g'rimi? Gasil vaqt o'tdi. Endi bo'tdi bitta 3 burchak chiqdi. Demak, Seratus Sartorius tepa deydi. Sartorius masal, pas kiti chegarasi, tepa chegarasi. Unga nomi emas. Ichki Abduktor Longus masal. Uch burchakni bilib oldik. Endi uch burchak ham yana ikkiga bo'linadi. Mana. E'tibor beringlar. Bizga mana bu narsa kerak edi. Chizilgan qanday? Mana bu narsa kerak. Nimalar kiryapti? Mana bu yozganman. Lateral to medial bo'ldi. Nerve, artery, lymphatic duct. Artery vein ham bor. Artery vein in lymphatics. Endi nima qilamiz, eh? Nerv alohida boshqa tushunchadan ishni hozir gaplashamiz. How you go from lateral to medial to find your navel. Shunali, ya'ni shuni prost ketma-ketligini bilib olishingiz kerak bo'ladi. Nimada kerak bo'ladi? Mana misol uchun it ko'rib nimada kerak bo'lishi mumkin? Ketma-ketligini bilish juda ham muhim. Mana bu hamma narsani qacham. Lateral vena lateral joylashadi shunaqa. O'z mash ketma-ketligini bilish shart. Arteriya ichkari oldi. Muhimligi nima demoqchiman? Ketma-ketligini bilish. Mana mana ochganimizni ichkariroqda arteriya yopishadi. Vena ikkalasi ichkar bir yonma-yon turadi. Yo'q, shu yonma-yon. Ikkalasi keyin turadi oxirida. Tegida. Hop. Ochmasdan masalan operatsiya emas deydi, mayli. Operatsiyada ham o'zingiz ko'rib turibsiz-ku, shundoq ham muhim emas. Siz aytayotganingizda ham muhim emas, ko'rib turibsiz shundoq. Misol uchun bo'yniga qo'ya olmaysiz. Bo'ynida operatsiya bo'ladi-da, sentr qo'yish kerak. Qayerga qo'yadi? Oyoqqa qo'yadi. Ya'ni yugularsizga qo'ya olmaysiz. Endi artrektomiya bo'ladi, patkulishni qo'ya olmaysiz. Qani ash qon tomir kesiladi misol uchun. Oyoqqa qo'yasiz. Oyoqqa qo'yayotganda qanaqa qiladi? Kanishni uzi bilan qiladi, ko'pincha. Ну оно асбоб кетганда қол билан қилади. Артерияни шуйди, пульсатсия бор. Кейин нима қилади? Артериядан медиалро тиқади. Тушунали? Агар артерия тушиб қолса нима бўлади? Оёқ мусига таъсир қилади. Артерия тушиб қолса отиб чиқади қон томир, фонтандан бўлиб артерия экан дейди, эти бошқа тиқадчисиз. Кейин шаҳар. Ҳа, расбоб бўлади. Оёқ кетиб қолади. Ye, ungacha ancha narsa bo'ladi. Ungacha ancha yugurib bo'ladi. Tushunarli-ya, demak, birinchi pulsatsiya, pulsatsiyadan ichkariroq tiqiladi. Bilish kerak-da, u ichida medial joylashganligi. Xo'p. Femoral sheath mana mana shu narsa haligi nerv ajratadi. Fascial tube, fascial tube 3-4 cm below inguinal ligament. Tushunali, inguinal ligamentdan 3 cm pastroqda ekan. Low o'tganda anaqa bo'ladi. Sheath contain femoral vein, artery, canal. Ya'ni ichida anaqa bor, limfa bor. Tushunali, but not femoral nerve. Tushunali, haligi rasm mana nerv alohida kiryapti. Ko'rasizmi? Bular uchalasi alohida kiryapti. Esladinglarmi? Ana qo'ya. Mana bu yerda sheath bor. Qaysi sheath o'zi nimadan hosil bo'lyapti bu? Qorinning ichki fasiyasi bor-ku, ana ko'ndalang muskuldan keyingi fasha bor. O'sha qoringa qorinni eng pastki joyiga tushib aylanib o'tadi, bitta aylanib. Endi qaranglar. Nerv qoldirib ketdi, to'g'rimi? Aynan shu fatsiya, mana bu fatsiya. Kuchsiz zona. Bu yerda yozganmi? Yozmayapti.
Endi herniyaga o'tib qolamiz bu yerda. Demak, femoral ring hosil bo'ldi bizda. Site of femoral hernia. E'tibor bering. Ya'ni faqat limfa o'tadigan mana bu yerda ham qarang. Contain femoral vein, artery and canal bo'ldi. Fasa keladi, arteriya bilan vena o'riydi. Keyin alohida yana bitta kanal hosil qiladi, limfa. Ichida limfa tushunarli. Bu kanal o'zi normada kanal yo'q o'zi. Yo'q deb hisoblanadi. Ya'ni o'zi misol uchun inguinal hernia da inguinal kanal bor. Normada anaqa femoral regionda o'zi bu kanal hisoblanmaydi, bu teshik hisoblanadi o'zi. Kanal bo'lishi uchun chiqadigan kiradigan joy bo'lishi kerak, tushunarli. Oxirida anaqa trubka bo'lishi kerak. Bu yerda prosta teshik bor, kanal yo'q o'zi, kanal bo'lmaydi. Kanal qachon bo'ladi? Qachonki kirganlarda kanal deydi. Hernia bo'lgandan keyin kanal bo'ladi. Xo'p, femoral hernia. Kimda ko'p bo'ladi? Mana yozdi. More common in females. Nimaga? Nimaga? Bu hernia. Nimaga? Yana tepalash kerak, pasash shart. Bizda juda muhim joylariga to'xtalib o'tamiz, demak, protrudes below inguinal ligament, ya'ni tepada bo'lsa ligamentdan bizda pahvi, qalay bo'lmoq. Keyin farqlaymiz. Ya'ni qiyshiqmi to'g'ri? Tepada bo'lsa bo'ldi pahvi. Pastda bo'lsa pahvi emas. Tushunarli? Demak, bizda femoral. Demak, eng ko'p ayollarda uchraydigan femoral canal below and lateral. Tushunarli? Below and lateral pubisdan tashqarida pastda. Tushunarli? But overall inguinal hernia are the most common. Mana maqsadchi yomon jinni qiladigan joyda qaysi ma'noda? Masalan, ayollarda deyishim mumkin. Misol uchun aytishim mumkin. The most common hernia in females deyishim mumkin. Qaysi javob bo'ladi? Inguinal bo'ladi. Tushunarli? Misol uchun eslida berishim mumkin. Yoki oddigina femoral hernia qaysi anaqa genderda ko'proq uchraydi deyish mumkin. Misol uchun o'sha payt sizlarda ayollar deysizlar. Ya'ni aytmoqchi umumiy uchrash chastotasi anaqa inguinal hernia ko'proq, lekin da, lekin prosta femoral haqida gap ketganda u ko'proq ayollar uchun. Mana joyga e'tibor berasiz. More likely to present with incarceration or strangulation. Tushunarli? Inguinal herniyadan farqli o'laroq. Ya'ni prosta div diagnostika aytaman sizlarga, pahvi grijja vobshe katta bo'lib ketishi mumkin. Ya'ni masalan qeshig'i katta qo'lni ichini qo'zloqlar bilan kirib ketishi mumkin qeshig'i. Bunda ozgina ishlaydi, unaq katta ishlamaydi. Incarceration ichini bitta qismi kirib qoladi. Strangulyatsiya bo'lib aylanib kirib qoladi. Unda katta obrazovanie bo'lmaydi femoral deydi. Tushunarli? Inguinal herniyada vobshe katta bo'lib ketishi mumkin. Nima ayollarda ko'p bo'ladi? Xo'p. Kelib femoralingiz borish mumkin deydi shunaqa. Yo'q, mana. Birinchisi, demak, nima ayollarda ko'p uchraydi? Perineum bor, perineum past ham biladi. Perineumga tushadigan bosim ayollarda ko'proq. Birinchisi. Perineum ayollarda kengroq bo'ladi. Erkaklarga nisbatan. Yuzasi kengroq bo'ladi. Yuzasi qanaqa narsada? Qancha kichkina yuzaga bosim tushsa, yuzaga tushayotgan aytmoqchiman, yuzani deformatsiyasi nisbatan kamroq bo'ladi. Kattaroq joyga tushsa, uni deformatsiyasi bo'lish ehtimoli kattaroq bo'ladi. Yuzi kattaroq. Premastric reflex. Refleks bor, oyoq.
oyunu mana mana bu sohası, ya'ni medial thigh. Anaqa sonni medial qismi. Va bizda skrotum bor, to'g'rimi? Skrotumni bitta qavatli cremastric muscle, to'g'rimi? Endi agar biz biror bir qo'zg'atuvchi bilan medial side qo'zg'atsak, cremastric muscle qisqaradi. Ya'ni bu oddiy refleks. Nima kerak bizga bu? Xo'p, o'zi nima kerak? Bizlar ishlayotgan ekan. Bildi ishlayotgan ekan, o'zi nima? Ha, sog'lom odamda. Da, to'g'ri. Qachon qisqaradi o'zi? Sog'lom. Sog'lom. O'tadi-ya. Yaqinlashtiradi. Ha, tana yaqinlashdi. O'zi 34 gradus ta'minlab turish uchun. Tushunadi-ya. Abdominal organs. Endi organlarga. Devordagi eng ko'p patologiyalar shular edi. Eng ko'p uchraydi, ya'ni. Qavatlarni bilish kerak, haligi ikkita narsani yaxshi bilish kerak. Organlar ikkiga bo'linadi bizda. Anaqa peritoneal, retro peritoneal, qorin bo'shlig'ida va qorinni orqa bo'shlig'ida, qorinni bo'shlig'ida joylashmagan orqadan. Retro peritoneal structuresi bilishimiz shart. Demak, agar bizga retro peritoneal joylashgan qaysidir organni qon tomirini zararlasak yoki bo'shliqli organni zararlasak, mana misol uchun olaylik, duodenumni pastki inferior transverse partni teshib qo'ydik. Pastki kundalingni teshib qo'ysak, mabodo endi kamdan kam bo'ladi, bo'lishi mumkin retro peritoneal air yig'ilishi mumkin. Orqa tomonni havo yig'ilishi mumkin. Demak, bizda yig'ilishi mumkin gaz, bizda yig'ilishi mumkin qon. Ya'ni retro peritoneal. Qaysi organni, qaysi strukturani zararlashimizga qarab. Shuni bilishimiz kerak. I retro peritoneal nimada joylashgan, o'shani bilishimiz kerak. Hammasini bilishiga shart. Demak, eng ko'p tushishi mumkin bo'lgan joylar nimada? Demak, anaqa suprarenal, anaqa kidney bilamiz. Duodenumni 2-4 bilishimiz kerak. Bir intra, to'g'rimi? Uni bilamiz. Pankreasni bilamiz. Ureter bilamiz, to'g'rimi? Shu retro peritoneal joylashgan. Colonni descending, ascending. Mana eng sal chalitadigan mana shu joy. Demak, ezofagusni eng pastki chastisi, ya'ni thoracic portion yoki thoracic part, ya'ni haligi oshqozon bilan ulanadigan kardiyak qismi bor-ku. Aynan o'sha joy anaqa to'liq o'ralgan qorin parda bilan. Rectum partially. Qaysi qismi? Eng yuqori qismi. Ya'ni to'g'ri ichakning eng yuqori qismi qorin parda bilan o'ralgan. Shuni bilishimiz kerak. Xo'p, endi ligamentlar. Ligamentlar nimasi muhim? Chunki ligamentlar ko'pincha ichida nimadir bilan keladi-da. O'sha narsani bilishimiz kerak. Demak, hammamiz bilamiz, jigar o'ng tomonda. Xo'p, jigarning bo'limlari bor, birinchi jigardan boshlaydi. Falciparum, ligamentum falciparum. I organlari, ya'ni jigardan organlarga ketadigan. Gepatogastrika, gepatoduodenalis. I oshqozondan yo'g'onchaga ketadigan ligament. Ya'ni mana shu joyda bitta muhim narsani aytib ketdik. Embrional rivojlanishda esida bo'lsa gut tube bor edi. Gut tube bor edi. Gut tube mana hozir ko'ndalang kesimni chizamanda. Yuqoridan ko'rinishini chizaman. Xurusi dumaloq bo'lib ko'rinadi. Bu anaqa ichakni, xurusi gut tube ko'ndalang kesim yuqoridan ko'rinish. Mezdermaga botib kirgandan keyin tashqaridan mezenteral parda qoplaydi. Mezenteral parda ham oldindan ham orqadan ulangan bo'ladi devorga. Orqada mana bitta umurtqa pog'onasi. Umurtqa pog'onasi deydi. Notana deb yozadi.
oldindan qorinni oldingi devor. Endi qaraydi. Nima bo'ladi? Orqa tomondan bizda hosil bo'ladi nima nimadan? Taloq hosil bo'ladi. Taloq shuna qorin qarining ichida hosil bo'ladi. Oldingi tomondan jigar hosil bo'ladi. Endi bizga nimasi muhim bu? Nimaga kerak bu narsa? Har birta boylam, mana misol uchun ligamentum nima bu? Patiforma. Ma'mul ligament. Patiforma, to'g'ri yana. Ligamentum gepatogastrik, to'g'rimi? Qatta hosil bo'libdi? Mana bu ventral. Mana bu dorsal. Demak, ligamentum gepatogastrikum qatta hosil bo'libdi? Ventral, to'g'rimi? Mesenteridan hosil, ventral mesenteridan hosil bo'libdi. Xo'p. Ligamentum qani bizga? Mana. Mana ekranim displeyim sa'lana qaradi, o'shanga bir xil yozuvni ko'rmay qolishim. Ligament anaqa taloq bilan oshqozonning o'rtasida ligamentum gastrosplenika bor. Mana u qatdan hosil bo'libdi. Dorsal mesenteridan hosil bo'ladi. Tushunali, u juda ham muhim. Har bittasini kelib chiqishi bu yerda yozilgan. Misol uchun falsipar. Qatdan hosil bo'ladi. Gravitas of ventral mesentery. Gepata duodenalis. Gravitas of ventral mesentery. To'g'rimi? Chunki mana aytdim, gut tube, mana oshqozon ichak rivojlanadi degan aytdim, to'g'rimi? Oldingi qismlar rivojlanadi. Ya'ni jigar bilan oshqozon, jigar bilan 12 barmoqcha ventral. Endi qarang, kengirar. Gepatogastrika ventral. O'tdi mana. Gastrokolika, ya'ni yo'g'on ichak. To'g'rimi? Dorsal mesentery. Nimaga? Chunki mana oshqozonni bu oldingi tomoni, bu yerdan ventral chiqib o'tdi. Bu yoqdan dorsal chiqib o'tdi. Dorsaldan mana kolon bilan ulanyapti. Tushunali-ya? Shuning uchun dorsal. I gastrosplenik. Dorsal. Splenorenalis. Dorsal. Ya'ni splenorenalis qatdan hosil bo'ldi, mana bu joyda. Mana bu joy. Chunki nimaga bu joy? Chunki anaqa nima deydi? Kidney mana shunda hosil bo'ladi. Ya'ni retro peritoneal bo'lgani uchun. Tushunami, prosta ketma-ketning nimadan kelib chiqishini bilib olsanglar hech qachon adashmaysizlar. Endi bizga nimasi muhim? Har bir ligament ichida nima bor, o'shani bilishimiz kerak. Xo'p, falciparum nimadan hosil bo'ladi? Ventral mesentery. Xo'p, nima o'zi, nimani nimaga birlashtirib qo'yibsiz? Liver to anterior abdominal wall. Mana bunaqa javob chiqqan. Oldingi devor. Toch sumonni aytmayapti. Anaqa falciparum aytyapti. Endi ichida nima bor? Structures contained blood. Hop, ligamentum teres hepatis. Nima edi? Nima? Ha. Patent parabolical veins. Derivative of fetal umbilical vein. Esladinglar? Xo'p, falciparum ligamentdan oldin nima bor edi bizda? Ya'ni ham kindik kelardi, to'g'rimi? Jigarga berardi bitta tarmoq. Aylanib o'tardi, to'g'rimi? Inferior vena cava'ga ketadi. Inferior vena cava ham bitta. To'g'rimi? Unga qo'shildi. Orada nima bor bizda? Jigar. Jigarga qon berardi i inferior vena cava'ga kesib o'tardi. Xo'p, bu yerdan hosil bo'ldi. Falciparum, mana bu yerdan nima hosil bo'ldi? Mana o'tdi, yetdi. Teres. Ash kim biladi ash? Ligamentum venozum. O'tdi-ku buni. Ligamentum venozum.
Ishida 6 tam 7 ta narsa bor edi. Anaqa chaqaloq tug'ilishdan oldin bo'lgan narsalar, yosh kattalarda nimalar? Qaytarib olasiz. Yaktigidan qaraganda. Ha, o'sha ash bor-ku. Ash ham tushundimi? Jigar ichidagi ash. Xo'p, liver to duodenum, ya'ni hepato duodenal ligament. Chidan juda ham muhim narsa o'tadi. Portal triad. Proper hepatic artery, portal vein, common bile duct. Nimasi muhim bu ligamentda? Zararlı mı? Mayli, hop, zararlı maslı, doğru. Himoya, himoya borsiz. Yani. Xolestektomiya deb yoqqacha bormaydi bu. Odam qo'rqmaydi. Eng qo'rqinchli joy-ku bu. Men ko'pincha savol berganda chiqadi javob bo'ladi deydi. Pringle maneuver degan narsa bor-da. Mana siz aytgandek qon ketyapti-da, sharillab qon ketyapti-da. Ozgina o'ylab olish uchun kirib nima qilaman? Bosib qo'l bilan bosib turadi o'sha degan aytdi. Uchala qon tomiriga o'ylab oladi-da, vaqt bo'ladi o'ylash. Haliga zajim qo'ymaydi, qo'li bilan ezib tursa bo'ladi. Qo'li bilan ezsa tochni portalni venani ezib turibdi, arteriyani ezib turibdi, bile duct ezib turibdi. Haliga qattan qon ketayotganligini bilib olish uchun vaqti bo'ladi-da. Hop, ligament is compressed manually or with a vascular clamp in omental foramen to control bleeding. Shunday-a, from hepatic inflow source. Ya'ni inflow source degani bo'lish mumkin portal vein, bo'lish mumkin hepatic artery, to'g'rimi? O'shani ozgina o'ylab olish shu vaqt bo'ladi. Ligament bilan qo'shib hisoblanadi. Uni ajrata olmaysizmi? Boshda qon ketayotgandacha u anaqa ikkiyog'i mezenteri bilan qoplangan siz birinchidan ajrata olmaysiz. Shuni anaqa klay bilan qisib qo'yasiz yoki qo'l bilan ezib tursa bo'ladi. Ha, borders. Ya'ni qanaqa chegaralar bor? Omental foramen which connects the greater and lesser sac. Tushundim ham? Yaxshi patlaydi. Mana. Juda ham muhim narsa, nima deydi? Foramen Winslow bor-a, Winslow teshigi bor-a. Qatta joylashgan Winslow teshigi. Shu yerdachi qozmasin. Mana bu yerda yana mana shu oldingi orqasi orqa. Kichik va katta qorin bo'shlig'i bor, charvi, charvi o'rab turadi. Ya'ni mana bu yerdagi bitta dona teshuv bitta ko'rsatilmagan ekan. Winslow bor-da. Shu Winslow teshigi orqali greater sac, small sac bilan o'zaro aloqada bo'ladi. Greater bilan lesser sac. Ya'ni o'zbekchasiga nima deydi shuni? Xo'pdi. Shuni tak emas. Sac chalva xaltasi. Xalta deyilmi? Xalta deyilmi? Xalta deyilmi? Xo'p, endi qaranglar, bu juda ham muhim narsa nimada? Retroperitoneal operatsiya, misol uchun sizlar qilmoqchisizlar, me'da osti bezida operatsiya. Obязательно bu hozirgi anaqa boylam kesilishi shartda, bo'lmasa o'tmaydi. Tushunarli? Ya'ni gastro ya'ni gepatogastrikum bilan hepatoduodenalis kesiladi va ochiladi. Anaqa kichik xalta ochiladi, qorin xaltasi ochiladi, tushunarli? Part of lesser omentum. Tushunarli? Demak, aytmoqchi border of omental foramen, ya'ni Winslow teshigini chegaralari bor-da. Yuqori, pastki ikkita yon chegaralari bor-da. O'sha 6 ta, adashmasam 6 yo 4 ta yo 6 ta hozir esimda. O'sha hamma chegarasini bitta qismini shu tashkil qiladi. Hepatoduodenaz bitta chegarasi. Tushunarli? Xo'p.
hepatogastrik. İçidan nima? Liver bilan lesser curvature of the stomach. Ya'ni qorinni, oshqozonni kichik va katta kurvaturasi bor. Ya'ni egriligi bor. Demak, kichkina egriligi bilan jigar o'rtasidagi bog'liq. Demak, gastrik bo'lsa, qaysi gastrik bo'lsa? Yana. Sinistrem, gastrem kelasi o'sha ichida bo'ladi. Keyin o'tgandan keyin baribir kiradi-da. To'g'ri, anaqadan chiqadi. Celiac tractdan chiqadi, uni baribir qo'shadi. Hozir o'tamiz. Separates shunchu dodi astitdi vessels. O'zi gastrik ikki xil otib yo'qdi. Qaysi gastrik vessel bo'lmi? O'zi gastrik otib o'zi. Gastrik sinistra bilan dextra. Separates greater and lesser sac. Bu ham xuddi shunaqa. Aytdim-ku, duodenum bilan hepatoduodenalis bilan hepatogastrik ikkalasi katta bilan kichkina xaltachani ajratib turadi. Maybe cut during surgery to access lesser sac. Hozir aytdim-ku, kesiladi. Part of lesser omentum. Buni ham tushunda? O'sha narsa. Xo'p, gastrocolic ligament. Gastrocolic haligi katta egrilikdan yo'g'on ichini qaysi qismi? Ko'ndalang bilan o'rtasidagi bog'liq. Great curvature and transverse colon. Ichida nima joylashgan? Qaysi-qaysimiz? Xo'p, shunday part of great omentum. Great omentum mana qanday? Oshqozon. Oshqozonni chizaylik. Oldingi tomoni hepatogastrika, orqa tomoni yo'g'on ichak deydi. Ko'ndalang. Ko'ndalang ichini mana qilib chizdim-da. Kesmasin. Ko'ndalang kesmasin chizsam. Nima qo'shilandi? Charvi bo'ladi. Qorinni oldingi tomonda charvi yotgan bo'ladi-yu, qorinni ochganda, laparotomiya qilganda. O'sha shu bo'ladi-da. Ikki qavat bo'ladi charvi. Ichi to'la yog' saqlaydigan. Tushunali? Xo'p, keyingisi gastrosplenika. Greater curvature and spleen. Mana bu yerda hosil bo'lsa, mana bu qismdan spleen kelgan. Xo'p, nima bor ichida? Gastrics, left, nimaga? Left, gastroepiploid, nimaga? Chap o'tdan chiqyapti, o'sha yoqqa kiryapti. To'xta. O'sha arteriya deganni qaysini aytdingiz? Ha, venas, o'sha deganingizga o'xshaydi. Demak, mana bitta esingizda bo'lsa. Celiac trunk var ile üçte çıkardı. Mamı arteriye lianalis, no mamı ki tarmak verendi. Uşende ana kası çap tamamı çap yani left gastroepiploic vessel çıkardı. Uşende ham bu vakti bize de gastrosplenik edi. Ham bu vakti gastrocolic edi. No kelede mamı ki bu da geotken gastroepiploic'da anastomoz bulundu. Uşende ikkele boylanmış iken kırıldı. Hop, separates greater and lesser sac on the left. Tushunasizlar? Haligi bo'shliqni yana bitta tushunib olamiz. Mana ham bo'shliq bor-ku. Mana oshqozon, oshqozonning o'rtasidagi bog'lam. Oldingi tomonda mana ham bo'shliqni oldingi tomonda. Ko'ryapsizmi? Mana ham bo'shliq deydi, mana ham bo'shliq qanday qilib chizamiz? Bo'shliqni oldingi tomoni oshqozon bilan jigar. Buni pastroq tomonida va yon tomonida mana. Ko'rsa chegaralar. Ya'ni bu hozir past tomon ko'rinmayapti-da. Oldingi tomondan haligi oshqozon bilan jigar o'rtasidagi bog'liqlar, pastki tomonda oshqozon bilan yo'g'on ichini o'rtasidagi bog'liq, orqa va yon tomonlarda taloq bilan oshqozon. Tushunali? Xo'p, endi splenorenal spleen to left pararenal space. Splenic artery and vein tail of the pancreas. Derivative of dorsal mesentery. How much in them?
Endi qon tomirlar. Yer qatchi qo'ygan ma'qul. Mana shuni o'qib o'tiringlar birinchi. Hozir gaplashganlarimiz. Demak, bizda celiac trunkdan nima chiqyapti? 3-4 narsani sanab tashlaydi. Aha. Üçte narsa. Hamma uchunda. Endi işte shuni celiac trunkdan nima chiqadi bilishingiz shart va undan keyin 5ta oshqozonni qon tomirini bilish shart. Demak, 2ta 1 2 3 4 5 o'zman 6 7 ta ham bo'ladi. Endi yo 5 ta deb bilsin yetadi. Demak, gastrika sinistra dextra, epiploika dextra sinistra, gastrika epiploika i haligi brez 5 tane bitsaydi bu. Keyin yana nima bilish kerak? Duodenumi. Duodenumga nima tarmoqlar chiqyapti? Bitta narsa esimda turibdi, foregut bilan midgut chegarasi nima edi? Duodenumi. Ana kerakli joyini yutib olsak, duodenumi. Bu juda muhim nimaga? Chegara bor-ku? Aynan shu joyda ikkita tomondan qon tomir oladi. Tushunami? Mana qaranglar. Gastroduodenal chiqadi. Gastroduodenal ikkiga bo'linadi. Anterior, posterior, pankreatoduodenal, superior. Ikkalasi e'tibor beringlar. Superior, superior. Pankreatoduodenalis beradi. Pankreatoduodenalis ya'ni mana bu yerda pankreas joylashadi, ham pankreasga ham duodenumga beradi. Oldingi tomonga qarab, orqa oldi bilan o'rib oladi, qon bilan ta'minlanadi yuqori tomondan. A pastki tomondan xuddi shunaqa keladi-da, anterior posterior faqat inferior bo'ladi-da u narsa. U mezenterika superiordan chiqadi. Ikkalasi anastomoz bo'ladi. Tushunarli shu joy. Hamma tushundim shu joyga? Ya'ni embrional kelib chiqishi juda ham muhim-da o'shaning uchun. Nima deydi? Embrional kelib chiqish chiqayotgan joydan oladi qonni. Xo'p. Strong anastomosis exit between left gastric ploid and left right gastric. Haligi mana ham joydan aytyapti. Kuchli anastomoz bo'ladi shu yerda. Tushunarli? Prince of cell trunk common halfway jaw yozilgan ekan. This constitute the main blood supply of the foregut. Buni bilding. Foregutga. Xo'p, endi bizdagi yana sal muhimroq bo'lgan joyi gistologiyasi. Ya'ni har bitta ovqat hazm qilish yo'lini gistologiyasi. Ichkaridagi shilliq qavatni hujayralarni bir-biridan farqi. Ezofagus. Qanaqa edi? Yassi. Yassi. Ko'p qavatli. Non keratinized stratified. Ko'p qavatli bo'lish shart bu. Chunki zo'r yaratilgan, mukammal qilib yaratilganda o'zi. Chunki tashqi tomondan qancha ko'p ta'sirot bo'lsa, o'sha hujayralar tez bo'linib ko'payadi va tashqi ta'sirotga chidamaydi. Ya'ni ko'p qavatli yassi degani tashqarisida bo'lib ketaveradi, pastdan hosil bo'laveradi. Ha, tashqaridagi ta'sir vabshe kuchli bo'lsa, u muguzlanadigan bitta qavat qo'shib berilgan, teriga, masalan. Tushunarli? Xo'p, squamous epithelium upper 1/3 muhim joyi, uni muskul qavati. Upper 1/3 straighted muscle, middle and lower 2/3 smooth muscle. Ya'ni ko'ndalang targ'il muskul tepa 3dan 1, pastki 3dan 2 qismi silliq muskul. Ani ko'rganmisiz, qilich tutadi odamlarcha. Ya'ni shu yerdani o'zi odam kontrol qila olmaydi, haligi 9-chi nerv sezgandan keyin 10-chi nerv aktivlandimi? Swallowing bor edi esingizdami? 9-chi nerv swallowing stylishli bor edi esingizdami? Haligi embriolog o'tganda 10-chi bo'lishi yo'q o'ziga qolishi. Ha, boshqaruv. Unconscious bo'ladi, yutish ixtiyorga bog'liq bo'lmagan bo'ladi.
tilla orqa ildiz aksimlansa, mana yutganingizda, mana o'zingizni tirmoqqa qilib ko'ringlar, to'g'ringlar. Endi boshlanadi, mana kapsula yoki nimadir yutayotgan. Yutildimi, bo'ldi, o'sha qola olmaysiz, ketadi o'sha. A, lekin oxirgi anaqan pishivotni yuqori uchdan birini anaqa qilsa bo'ladi, qo'lga o'rgatsa bo'ladi, kontrol qilsa bo'ladi. Anaqa qiyin masala, lekin bo'ladi. Xo'p, ya'ni bu narsa nimasi muhim, nimasi muhim? Pastki 3dan 2 qismlar rivojlanadigan aql o'smada bor. To'g'ri? Ya'ni silliq muskullar rivojlanadigan o'smada bor. O'shani silib bilishingiz kerak. Ya'ni silliq muskuldan rivojlanadigan o'sma nima deyiladi? O'tamiz. Ha, leyemiyoma masalan yuqori 3dan 1 da bo'la olmaydi hech qachon. O'shani bilishingiz kerak chunki ko'ndaring. Radlamiyoma o'tdi bo'lishi mumkin. Xo'p, stomak. Gastric glands. Ya'ni bu yerda uch bez, ya'ni ko'p sekret ishlab chiqadigan bezlar. Parietal cells, eosinophilic pink, chief cells, basophilic. Ya'ni parietal cells bizda nima ishlab chiqaradi? Xo'p, chief cells nima ishlab chiqaradi? Pepsin bas. Pepsin gen ishlab chiqaradi. Xo'p, mana bunaqa narsa, muhim joyi nimada? Oshqozonni ichki qavati shunaqangi hujayralarki, to'g'ri bir qavat, lekin ikkita tekchidan bir qavatda ustida mutsin bor. O'shaning uchun mana bunaqa narsa. Bariyer bor, to'g'ri. Nima yana qadoma? Ana columnar cells da bor. Columnar degani ana silindrsimon bir qavat epiteliy bor-ku. Bir qavat epiteliy organizm o'ylaydi bu kislota ichidami deb o'ylaydi. Bu joy nimada? Organizm har doim tashqaridan bo'layotgan ta'sirga moslashishga harakat qiladi. Har doim. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Mana misol uchun. Odamni davlengasi oshdi. Nima bo'ladi? Uzoq davlengi oshsa nima bo'ladi? Sal davlengi oshsa yurak sekinroq uradi boshida. Sal davlengi tushishga harakat qiladi. Agar dars oshadigan bo'lsa, uzoq vaqt oshadigan bo'lsa nima bo'ladi? Sekin gipertrofiya bo'ladi, yurak qon bosimini ushlab turish uchun, to'g'rimi? Bu adaptatsiya. Agar darcha davlengi oshadigan bo'lsa, dilatatsiya bo'ladi, o'sha dekompensatsiya. Tushunarlimi? Aytmoqchi bo'lgan narsam, organizm har qanaqasiga moslashishga harakat qiladi. Ya'ni bu yerda nima bo'ladi? Misol uchun bu refluks. Birinchi stadiya, ikkinchi stadiyali anaqani esofagusni pastki 3dan 1 qismi shilliq qavati zararlanmoqda. Nima bo'ladi o'sha qavati? Sekin yedirilgandan keyin ko'p qavatli o'ylaydi o'zicha, og'zman kislotaga chidamli hujayraga aylantiraman deydida, haligi ko'p qavatli muzlanmaydiganini metaplaziya qilib columnar cellga aylantiradi. Yo'g'onchaga aylantiradi. Nima derdi buni? Barrett anaqa esofagus. Xo'p, endi barretga aylangandan keyin bir qavat silindrsimon hujayra bo'lib qoladi pastki qismda. Bu predrakovisasdan, rakka o'tishi bitta qadam qoldi shu. Tushunarlimi shu holat. Aytmoqchi bo'lgan narsam, organizm buni o'ylaydi, shu tomon moslasha olmadi o'ylaydi. Mana shu jihati ham muhim. Xo'p, xlorid kislota qizilo'ngachga chiqqanda bo'ladi bu narsa. Xo'p, duodenum. Xo'p, duodenumdan boshlab bizada hazm qilish plus so'rilish rivojlanadi. Tushunarlimi? So'rilish rivojlandimi, demak varsinka bo'lishi kerak. Ya'ni oshqozonni ham so'riladi, lekin eng ko'p so'riladi ingichka ichak, ham bo'ladi. Villi in microvilli. Xo'p, nima bo'ladi u? So'rish yuzasini kattalashtiradi. Varsinka, varsinkani sutida ham mayda varsinka chaladi. Tushunarlimi? Xo'p, to'g'ri chekiganim eng muhimi. Brunner glands. Ya'ni Brunner glands faqat duodenumda. Shu hisob qolinglar, faqat duodenumda, chunki sizlar e'tibor beringlar, mana bu rasmlarga. Bitta-bitta ko'rib chiqinglar-da, farqini tushunish maqsadida. Shilliq qavat qalin bo'ladi. Ya'ni mana anaqada oshqozonda mana A gastric glands bor-ku, mana joyga e'tiborman. Gastric glands A mana ko'rsam. Pastki tomoni ham bor, prosta noto'g'ri kesilgan. Har xil kesilganda haligi kanalni bitta qismi kesilib qoladi-da, chuqur ko'rinmaydi. Ya'ni haligi shilliq qavat keng bo'ladigan bo'lsa, oshqozon bo'ladi. Ya'ni farqlash farqlaydigan jihatlar. Xo'p, kengisi bunda duodenumda asosiy farqi Brunner glands borligi.
Brunner Glanz faqat bo'tdi bo'ladi. U oshqozonni ishlab chiqarilgan kislotani normallashtirish kerak edi. Bikarbonat ishlab chiqarish. Xo'p. Bo'tdagi labirkulin anaqalar kriptdagi joylashgan hujayralar bular nima deydi? Qolgan hujayralarni hosil qilish asosiy anaqasi funksiyasi. Xo'p, lizatsin, pennet cells, qolganini pennet cells lizatsin ishlab chiqaruvchi boshqa hujayralar ichini boshqa qismlarda ham bor. Demak, biz hozir eng muhim bilishimiz kerak, qaysi ichini qaysi qismida, qaysi narsa eng главный. Demak, Brunner faqat duodenumda, yeyunumda nima bor o'zida? Yeyunumda asosiy ajralib turadigan narsa yo'q, ileumda bor. Hair patch. Qarang, o'zi hair patch o'zi histologiyada oshqozonda ham bo'lishi mumkin, ingichka ichakda duodenumda ham bo'lishi mumkin, eng ko'p ileumda bo'ladi. Ya'ni anaqa hair patch asosiy funksiyasi nimada o'zi? Biz o'tdik, nimada o'tdik shu hair patch, eslaysizmi? Bitta o'tib ketdik. Meckel diverticulum bor edi. Meckelda eslaysizda bo'lsa, sabablari degan joy bor edi. Meckelda sabablarida aynan o'sha joy ishlamay qolishi kerak edi. Yosh bolalarda adenovirus yoki qanaqadir virus hisobiga hair patch qottalashadi. Haligi hair patch bu limfa tugunda. Ya'ni limfa tugun qottalashgani uchun ichini o'sha qism peristaltikasi bo'lmay qoladi. O'sha joyda peristaltika bo'lmay qolsa, orqadagi peristaltika hisobiga kirib qoladi. Ya'ni hair patch bu limfa tugun. Hozir o'sha narsa, mana bunday qarasa. Teringiz zararlansa, qo'l kesib oldik, yiringladi, yari qaysi limfa tugunlar qottalashadi? Tirsakdagi yo'q qottalasi. Xuddi shunaqada ichakda ham tashqi muhit bilan shundan aloqada yo'q, to'g'rimi? Og'iz anaqa ichak bilan primoy kontakt tashqi muhit bilan, to'g'rimi? O'shaning uchun ham himoya qilish uchun qo'lning nima deydi, minalar qo'yib tashlaganda bakteriyaga. Tushunarlimi? U mina ichi to'la limfatsitlarda. Xo'p, hair patch o'sha bakteriyani, viruslarni o'ldiradi. Qayerda joylashgan? Lamina propriada joylashgan. Submukozda joylashgan. Lamina propria bu mukoz bitta qavati, shilli qavat uchta qavatdan iborat. O'sha uchta qavat, ya'ni shilli qavatda bitta qismida va shilli ost qavatda joylashgan limfa tugunlari. Demak, hair patch ileum, Brunner glands duodenum. Qolgani chief gastric glands bilan o'z bilasiz. Ikkita narsa eng asosiysi. Mana sizlarga farqli degan jihatlar nimada? Mana e'tibor beringlar. Tashqariga eshib chiqqan hujayralar bo'lsa, bu bo'ladi yoki oshqozon yoki ingichka ichak. Tashqariga chiqayotgani yo'q, pastga kirayotgani bo'lsa, ya'ni kriptalar bo'lsa faqat bu yo'g'on ichak. Rasm e'tibor beringlar. Asosan kriptalar. Tashqarisi bir kript. Tushunali? Varsinka mana. Ingichka ichaklarga xos. Tushunali? Na, beraman. Ya, sizlarga bitta berib, mana shu nima demaydi? Shunga olib keladi uzoqdan. Boshqa pastkaskalar ham bo'ladi. Ha, boshqalari bo'ladi. Bitta ana nima deydi? DTM testiga o'xshab bitta savol bermaydi. Sizga ko'p kamida 2-3 ta pastkaska bo'ladi baribir. Hech qachon mana bu narsa yo'lda o'ziga xos jihati ana fikrli degan savol bo'ladi. Ana to'g'ridan to'g'ri mana nima degan savol kamdan kam. Bizga qaysi ha. Endi hamma qavatda mutsin ishlab chiqaradigan anaqa eng yuza qavatda hujayralar bo'ladi. Bu ezof anaqa nima deydi? Определённый ajratib turadigan bez yo'q, shilliq ost qavatda bez yo'q. O'zimen shilliq qavat bormi? Eslab qol, shilliq qavat bormi? Uji xol bo'lib turishi kerak. Oti bilan shilliqda, o'shaning uchun bez bo'ladi poligon. Shilliqmi bo'ldi, bez bo'lishi kerak. Xo'p, endi qaraylik. Abdominal aorta and branches. Qonun bor-da, buni bilsangiz kerak. Arteries supplying GI oshqozon ichagini
traktini qonni tomir bilan ta'minlaydiganlar hammasi bitta bo'lib chiqadi. Ya'ni tok bo'ladi. Single. Agar oshqozon bo'lmagan strukturalar hammasi juft. Ha, xo'p. Shunaqangi joylar bor. Ichini ichida ikkita tomondan qon oladi. Lekin ikkala tomondan qon olsa ham nima deydan eng ikkala tomonni ham qon yopganini oladi. Eng oxirgi joyda oladi. Mana bu. Anaqa desak. Aortadan chiqayotgan qon ko'p boradi, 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 boradi. Oxiriga borib anaqa boradi. Endi oxirgi kapillargacha deydi. Ha, azgina bu boradi oxiriga. Ha, ikkinchi tomondan ham xuddi shunaqa. Tomib keladi, oxir ham xuddi keladi. Bir xil organlar mana shunaqa joyda joylashganda, ikkala tomondan qon oladi, ikkala tomondan ham kam oxirgi qismini oladi. Endi qaranglar, ikkita qismdan qon olgani yaxshi. Normada bo'lib turganda yaxshi qon bilan ta'minlanadi. Lekin, misol uchun, bu yoqda volyum tushib ketdi. Qon ketdi. Davleniye vabşe tüşüp gitti. 50'ye tüşüp gitti. Misafirme. Davleniye tüşüp gitti. Uşende bir dakika otken kon vabşe kele tamamlarım kemiği koyandı. Şunlarım. Basın tüşüp gitse kon yok atırsa misafirme hemorajdan kemiği. Uşa cayda kon kemiği yanı kısabı infarkt barışı ihtimali katta buradı. Şunlarım. Şunlaka cay içeri içti. Two areas of the colon have dual blood supply from distal arterial branches. Shunday distalni qismdan ta'minlanadi ikkita joyda. Bunaqa joyda watershed region deyiladi. Bu boshda ham bor bu narsa. Susceptible to colonic ischemia. Shunday splenic flexure and rectosigmoid junction. Ya'ni splenic flexure qator chap tomon, descending bilan transversus colonni burchagi. Ya'ni qondalang tushuvchi bor. Bu burchak qanaqa splenic flexure deyiladi? U yoqchi. Hepatik. Chunki jigar deydi yoqishdi, ya'ni burchak. Tushunarli-ya? Demak, splenic flexure qaysi qon tomirlardan olinadi? Rectosigmoidchi? Vas sigmoid arterial branch from inferior mesenteric artery and superior arterial rectal artery. Superior rectal artery qayerdan oladi? Superior ku. Homayli superior agar inferior dan olsa, iliac arteriyadan olsa, unda qatta bo'ladi haligi portakal. Unda superior midi inferior hammasi ilakdan chiqishga to'g'ri kelib qoladi, to'g'rimi? Ilakdan uni portakal yo'q qoladi. Bu tetotdi. Inferior mesenteric artery o'z ko'p tarmoq chiqadi, prosta tushunish maqsadida ikkitani chizib qo'ydim. Nima qiladi? Haligi sigmoid colonni, rectus sigmoid joyi ta'minlaydi. Ya'ni inferior mesenteric artery'ning ikkita tarmoqi bu. Kalasi ham infermiz dergartim. Tushunadimi? Ya'ni ikkita joy bilishimiz kerak qatti bo'ldi. Nimaga? Qon yo'qotdi. Ta'aman misol uchun bitta patient, misol uchun patient brought by her by her girlfriend yoki nimadirda ketdi, operatsiya bo'lgan, travma bo'lgan, kuchli qon ketyapti, sharillab 2.5 litr qon yo'qotdi, 2 litr qon yo'qotdi, davleniyasi 60ga 30. Laparotomiya qilindi, laparotomiya qilganda abdominal aorta zararlangan, keyin anaqa misol uchun etdi, qon komponentlari quyildi, darning asoslanmagi bo'ldi, tiklandi. Lekin operatsiyadan keyin deydi, anaqa etadi, anaqasi istimasi chiqib ketdi deydi, yoki operatsiyadan keyin deydi, bir hafta o'tdi deydi, patient bir marta ham hali ichib kelmadi. Mas simptom aytadi sizga. Ya'ni sizni bilishingiz kerak, yoki umuman hech qanaqa simptom aytmaydi. Shu patientda deydi,
qaysi organni zararlanish risk katta deydi. Qaysi organda iskemiya bo'lish ehtimoli katta deydi. U boshni berishi mumkin, ichini sanash mumkin yoki ichini qaysi. Ha, eslab qoldinglar. Keyingisi, haligi MRO'da o'tgan joyimiz, qon bilan ta'minlanish ichining hamma qismi. Forget bor, mid gut bor, hand gut bor, to'g'rimi? Demak, arteriya, celiac, superior and inferior mesenteric artery. Ya'ni 3 ta qon tomir, 3 ga bo'lib qo'yadi ichini, qonni trubkasini. Demak, yuqori va o'rta qismi vagus bilan parasimpatik. Eng pastki qismi esa pelvic parasympathetic. Bu yoqlari juda unaqa muhim emas simpatik. Ya'ni vertebral level naqa juda muhim ahamiyatga ega emas. Xo'p, endi structure supplied. Ya'ni nimalar kiradi ichiga. Demak, yuqorisi haligi duodenum bor edi-ku esingizdan. Proximal 2/3 bor edi. Proximal 2/3 of transverse colon. Mana mana shu sohasigacha midgut. Shuni bilib olsangiz, yuqori bilan past chegarasini bo'ldi. Yani ajratib olish oson bo'ladi yo'q. Tushunarli, mana midgutni yuqorisi, midgutni eng pastini bilib olsangiz, bo'ldi. Ajratib olasiz forgut bilan hindgut o'rtasi chegara. Tushunarli? Ya'ni proximal duodenum proximal 2dan 3 qismi. Chunki proximal 2dan 3 qismi. Zaboriy bilan naqil. Mercedes C 1 2 3 ga bo'lingan. Misol. Etopni qaranglar, duodenumni distal duodenum 2 proximal 2/3. Yo, distal duodenum deganda bu bo'lmaydi. Qarachi, colon. Biz shunaqa olishimiz kerak. Haligi teshigi bor-ku, esida bo'lsa. Menda water bor edi. Qattan o'shani pastidan olamizmi, tepasidan olamizmi? Pastdan olinadi, obligatsiyada. Chunki bu yoqdan chiqayotgan hamma strukturalar qayerga ketadi? Forgetga kiradi. Tushunarlimi? Uni pastidan olinishi kerak. Obligatsiyada. O'shaning uchun siz aytganingizdek, kamida 2 bilan 3 o'rtasi undan keyin bo'ladi. Demak, pharynx kiryapti, lower esophagus kiryapti, proximal duodenum, liver, gallbladder, pancreas, bular hammasi o'sha haligi vaqtda so'rishdan chiqib, o'sha sohasidan hosil bo'ladigan o'simtalar-da. Jigar ham o'sha yerdan, anaqa pankreas ham o'sha yerdan o'sib chiqadi. Embriologiyasiga to'xtamadik. O'tganmiz. Eng muhim joylardan bittasi. Porto caval anastomosi. Caval deganda sistemik bo'ladi. Porto systemic anastomosis. Eng muhim joyda mana 1 2 3. Mana bu joy kam tushadi. Qolgan 1 2 3 eng ko'p hamma yoqda uchraydi. Demak, biz nimani nimaga e'tibor berishimiz kerak? Birinchisi, eng ko'p uchraydi yana ana og'zdan qon ketish, sirrozdan kelgan eng oxirgi payt og'zdan qon ketadi. O'shanda sizlardan so'raydi, qaysi qon tomirdan ketdi. Sizlar nima desiz o'shanda? Azigustdan ketdi deysiz. Xo'p. Mana bunaqa narsa, qarang, azigus. Undan oldin bitta qon tomir. O'zi nimaga ishib ketadi? Shundan kelaylik, hozir tushunib olish oson bo'lishi. Nimaga? Aha, keyincha. Bularni qonni bularni aylantiradi. Bizni ham shuncha ta'minlaydi. Yuqori kabi venaga shu orqali yuqori bosim bilan aylantirib olib keladi qonni. Qizil o'ngachdagi venalarga aylanib keladi. Aha. Nimaga ishib ketadi? Nimaga ko'p qon o'tgani uchun ishlaydi. Normaga nisbatan ko'proq o'tib ketgan. O'shaning uchun mana azigusdan ko'ra mana bu yerga qon tomirlar aytibdi-da. Azigusdan ketmaydi, mana bu yerga qon tomirlardan ketadi-da. Qaysi qaysi qon tomiri bu yoqda? O'zi qaysi? Qaysi vena?
Ezofageal vein bor mamitda, to'g'rimi? Left gastrik. Mamitda left gastrik. Mana shu ikkitasining o'rtasida anastomozda left gastrikani ichidagi bosim vobshe katta bo'lib ketadi, ki olib keta olmaydi. Ezofageal veinga qo'shiladi. Keyin aynan o'sha joyda shish bo'ladi. Tushunarli? Keyin qon oqiganda yoki left gastric vein deymiz, eng ko'p tushadi. Yoki ezofageal vein kam tushadi, chunki javob oddiy bo'lib qoladi. Left gastric veins. Xo'p, eng ko'p qon ketadigan ikkinchi joy. Anus sohasi. Qaysi qon tomirlar? Endi e'tibor beringlar. Middle va inferior qatdan chiqyapti? Ilekdan chiqyapti, to'g'rimi? Superrectal vein qatdan chiqyapti? Inferior. Tushunadimi? Demak, ikkalasining o'rtasida bizda hosil bo'lmoqda porto caval anastomoz. Endi keyingi joy. Bu tem ikkita qon tomir, uchta qon tomir, endi ikkitasi oti bir xil. Epigastric vein bor. To'g'rimi? Epigastric vein anaqa iliac artery anaqa veinga quyiladi. Qorinning oldingi devor bor, qorinning oldingi devoridan oladi qonni yonbosh qop yonbosh venalarga, ya'ni tashqi yonboshlarga quyiladi. Tushunami? Tashqi yonbosh quyiladi, qattan olyapti vena. Qorin oldingi devor. Endi para umbilical vein. Bu ham qorin oldingi devordan olyapti, lekin pascovat vein. To'g'rimi? Pascovat vein. Mas bu portani portaning quyiladi. Endi qaraydi. Bu yerda organ emas, qorin oldingi devor haqida gap ketyapti. O'shaning uchun birinchi ko'zga tashlanadi. Qolganlar organ edi, ichida edi. Biz faqat yana qonagandan keyin ko'ramiz. Ular bo'ladi qorinni oldingi devor bo'lgani uchun qorinni oldingi devoridagi venalar ishib ketadi. Shuning hisobiga haligi anaqa caput meduza bor, meduza boshi bor. Meduza boshi. Endi mana ma'lum joy anaqa klinik ahamiyatiga to'r bor-ku. E'tibor bering, nima ahamiyatiga? Ana hozirgi ham 1 2 3 bo'lganda to'rga murojaat qilamiz. Agar 1 2 3 ko'rsak, to'rdan foydalanamiz. Ha, nima deydi? Patskas qilsin. Ana nima deydi? To'r xirurglarni anaqasida kerakli joy. Ha, mana operatsiya. Tips degan operatsiya bor, kim eshitdi? Ya'ni venadan kiradi, yugularisdan kiradi, yoki yugularisdan yoki venadan access qilgandan keyin kiradi. Pastki kovak venadan jigar venasining o'rtasidan shunt hosil qiladi. Ya'ni jigarni ichki venalari bilan caval anastomoz hosil qiladi. Tushunarlimi, mana ko'rasizmi? Bu yerda nima bo'lyapti? Anaqa portalni venadan kelayotgan qon jigarni aylanib o'tadi. Tushunarlimi? Jigar aylanib o'tadi. Shuni hisobiga portalni bosib kamayadi. Haligi to'r hisobiga ma'mula sal pastga tushadi. Tushunarlimi? Haligi shish kamayadi. Biz ko'pincha yini renalni anastomoz qiladi. Gepatorenalni shunt qo'yadi. Ya'ni anaqa buyrak venasiga quyib olishim. Shunaqa ham bor. Endi bu yerda risk nima? Ya'ni bu yerda to'g'ri muammo hal qilyapti, lekin risk nima? Enzofagopatiya. Haligi hamma azot bor, mana yo'g'on o'zi nimaga xudo shunaqa yaratgan, yo'g'on ichida kelayotgan, ichidan kelayotgan nima jigardan o'tishi kerak. Filtr. Ya'ni ichi nima to'la, ichi nimaga to'la? Taksinlar. Infeksiya yana infeksiyalik aniq yana. Bu mana mana nimadan hosil bo'ladi? Endoskato bakteriyadan. Chetola bakteriya. Buni 10 daraja nechta deb o'ylaysizlar? Bakteriyadan taxminan. 10 darajasi 14 gacha bo'lishi mumkin. Yo'g'on ichida bakteriyada. Qon, bakteriyalarni o'lchaganda nechidir
gramı kilo, bir kilo mu kançadır dişudur. Ves organizmdeki bakteriyen hesabı ölçüp çıksın. İn ne kadar ile? Meşele toxtamasdan ne kadar oksidlanı parçalab duradı. Parçalagandan keyin bizda o'sha laktoza hosil bo'ladi. Agar glyukoza parçalanmasa, haligi laktoza parçalanmasa. Mana misol uchun aytaylik, bakteriya bo'lgani uchun sutni yaxshi hazm qilmaydigan odamlar ich ketadi. Ko'tara olmas. Chunki haligi laktozani ular parçalaydi, ich ketadi. Xuddi shunaqa oqsillarni bizani o'zimiz parçalanmagan oqsillarni boradi-da, ular oqsil aminokislotaga aminokislotani ham parçalaydi. Haligi biz uchun kerak bo'lmagan endoskatolni hosil qiladi va endoskatolni jigar anaqa zararsizlantirish kerak. Endi qarang, jigardan aylanib o'tsa, haligi narsa pnevmoniyaga boradi. Tushunadingiz? Endi anaqa o'shnaqa odamlarda, haligi shunt qo'yilgan odamlarda ensefalopatiya bo'lish ehtimoli katta bo'ladi. Hozirgi gaplashilgan narsalar esophagus'un ortasında left gastric esophageal drains into esophagus. Katke barışını yapabiliriz. Paragumbilical small epigastric vein of anterior abdominal wall. Yani epigastric vein bilan paragumbilical ortasında. Super rectal, middle and inferior rectal. Şuna diye. Hop. Bu temiz koyun. Treatment with tips yozgan ekan bu yerda ham. First aid. Transjugular intrahepatic portal system shunt tips. Between portal vein and hepatic vein. Tushunali, ikkita venaning o'rtasida shunt hosil qiladi. Hop, tips can precipitate hepatic encephalopathy due to decreasing clearance of ammonium from shunt. Ammonium o'tkazadi. Tushunali? Pectinate line. Rasa gaplashdik shu narsani oxiriga yetib keldik. Hammasi har xil. Ram pectinate line, ikkinchi nomi dentate line. Format where endoderm meets ectoderm. Yani endodermi tashqaridagi surface ectoderm bilan qo'shiladigan joyda hosil bo'ladi. Endi ichki tomonni gaplashaylik. Endoderm qismidan visceral innervation, haligi parasympathetic, simpatik. Esingizda? O'sha, ya'ni ana haligi sacral parasympathetic anaqa ta'minlaydi bo'ldi. Endi arteriya, ya'ni og'riq bo'lsa simpatik hisobiga bo'ladi bu og'riq bo'lsa. Arteriya superior rectal artery branch of inferior mesenteric artery. Hali gaplashdik-a superior qatdan chiqish. Xo'p, bu qatga boryapti. Bu yoqdan ilovaga. Qaraylik, juda ham muhimda, masalaga aytadi. 4 ta dona rak bor, 4 ta turdagi rak bor, ular qonga, cheriz qon anaqa tarqaydi-da, metastaz beradi. Qolgan hamma rak limfa yo'lidan. Endi qaraylik, bitta rak ketsilagida qon bilan tarqaydi. Pectinate line'dan yukarıda deydi, katke varan deydi. Onun için sizler bilişiydi kere, hala ki ben bu arteriye katke varışını bilişiydi kere. Şunasıyla, inferior mesenteric artery katke varadı. Inferior mesenteric portal sistemi de şunu bilişiydi kere. Partane sistemi cigarge varışını bilişiydi kere. Veynadan boradi, veynadan. Partani sistemiga qo'shiladi, shuni bilishingiz kerak. Jigarda metastaz bo'ladi. Ha, o'shaning uchun eng ko'p yetadi sizlarga. Eng ko'p metastaz bo'ladigan organ jigar. O'shaning uchun. Chunki ichini hamma joydan oladi-da. Limfa sistemasi qayerdan oladi? Drain into internal ileg. Internal ileg lymph node. Ichki yonbosh arteriyani o'zi arteriyada bor, katta arteriyada. Atrofda limfa tugunlari bo'ladi. Aortani, yonbosh arteriyalarini atrofida limfa tugunlari bo'ladi. Qaysi arteriya bilan qaysi arteriyadan o'zi qon olsa, o'shanga anaqa limfa berish kerak, o'zi normal. Bu yerda aytibdi, internal iliac lymph node ketyapti, isquchenga hozirgi endi. Arteriyani boshqa joydan otdi. Lekin lymph node shu joyni yodlab olinglar, juda ham muhim.
Hali gittim, şimdi bir adı yeterli sizlere. Komulamazdı, linfa bilen tarqalanan rak deydi. Soçun, ko'pincha rak bilen yeterli. Qatki emas metastaz beradi. Yoki infeksiya deydi. Linfa yo'li bilan qaysi linfa tugunlarini kattalashtiradi deydi. Yiringdagi kasal yuqori joyda qaysi linfa tugunlarini kattalashadi deb aytadi. Internal ileg deydi. Shuni bilish shart. Endi ektodermadan rivojlanadigan joy past keldi. Ektoderma bo'lgandan keyin yuzi tomon, to'g'rimi? Linfa ishsa qatti ishadi, superficial inguinal, ya'ni chov sohasiga linfa tugunlarini kattalashadi. Agar haligi anal sohasini tashqi tomonda fissure bo'ldi, ya'ni yoriq bo'ldi yoki yara bo'ldi, o'sha joydagi infeksiya chov sohasiga linfa tugunlarini kattalashtiradi. Endi qon qayerdan o'tadi? Inferior rectal vein qayerdan o'tadi? Ilek. Ya'ni inferior vena cava. Vena cavaga quyiladi. Hamma tushundi buni. Demak, internal pudental, ya'ni ketma-ketligini ham bilish kerak deb yo'q. Bu yerda hammamiz bilamiz shu internal iliac vein, undan keyin common iliac, undan keyin inferior mesenteric vein bilamiz, lekin orada bitta joy bor-da. Ana pudental vein qolib ketadi-da. Chunki inferior anaqa rectal vein birinchi pudental vein, undan keyin quyiladi. Tushunadimi? Internal. Internal pudental vein. Shuni joyga e'tibor beramiz. Xo'p, endi arteriyasi tushunarli. Pudendal vein bo'lgandan keyin pudendal arteriyadan chiqadi. Xo'p, eng muhim joylardan bittasi somatic innervatsiya bu yerda. Somatic. Somatic degani nima edi? Og'riq kuchli bo'ladi, chunki o'zimiz sezamiz-da buni. Va xuddi shu narsa bilan yozilgan. Agar pectinate line'dan xasta bo'lsa external hemorrhoid, mesela gemeroid vardı, kaste. Anal fissure var, kaste. Mesela şu. Judeyim küçülü ağrı bulet. External hemorrhoid receives somatic innervation and therefore painful. Şuna diye, küçülü ağrı bulet. Yani gemeroid hesabı ya küçülü ağrı bulattı, duattı mı ucu? Kalemesten yetiye de bulet. İşte pectin line'la kaste. Şuna diye. Qon ketyapti, og'riq bormi? Og'riq bor, bu cho'milasin. Hop, endi trombozit degani tromboz hisobiga bo'ladi gemoroid. Gemoroid gemoroidal venadagi tromboz hisobiga kattalashib ketadi. Hop, tushundinglar? Squamous cell carcinoma, ya'ni bu sabablari bo'lsa. Endi above pectinate line bo'lsa, internal hemorrhoids endi bitta joyga e'tibor berasizlar. Bu yerdagi narsani yozmabdi. Epiteliysi. Bu yerda qanaqa epiteli, bu yerda qanaqa epiteli? Yassi ko'p qavatli. Ektoderma bo'lgandan keyin yassi ko'p qavatli. Ha, endi tashqariga chiqqandan keyin o'zgaradi. Ha, ichkari tomoni bir qavatli. Endi qaranglar. Ha, tushundinglar? Rakda ham katta farq bor-da. Squamous cell carcinoma. Yassi karsinoma bo'lsa, bu adena karsinoma ichkari tomonda. Epaf rivojlanadi. Shuni ham shunga e'tibor bering. Internal hemorrhoid receives visceral innervation and are therefore not painful. Shunday, og'rimaydi. Og'riydi, simirlovchi bo'ladi. Shunaqa vegetativ bo'lgan. Ha. Oshqozonda yazma bo'lsa-chi? Agar tashqi pardagacha bormasa, unaqa kuchli yorug' bo'lmaydi. Og'riq bo'ladi, chidasi bo'ladigan og'riq bo'ladi, chidasi bo'ladi. Agar mabodo perforatsiya bo'lsa nima bo'ladi? Umuman chidasi bo'lmaydigan og'riq bo'ladi, chunki u juda somatik. Mana agar unaqa perforatsiya bo'lsa-chi, konkretni bitta joy og'riydi. Ya'ni o'zi qancha qattiq bo'lsa, kuchli og'riyotgan joyini ko'rsatadi. Xo'p, anal fissure. Tear in anodermal below pectinate line. Ya'ni yoriq o'zbekchasi. Pain while and sabab anaqalari bu belgilar. Og'riq bo'ladi, ko'proq qatti bo'ladi. Orqa tomonda bo'ladi. Ya'ni anal teshikni orqa switch haqida. Yo'q. Fissure.
Fischl emas, Fischl. Fistul emas, fissura yoziladi. Fischl. Treshini yorish. Ha. Mana eng orqa tomonda bo'ladi, chunki bu ham kam qon bilan ta'minlanadi. Eng kam qon bilan ta'minlangan joy orqa tomon. Tushunali? Associated with low fiber diet and constipation. Ya'ni low fiber diet constipation yo'q keladi. Constipation ich qotishi, fissura, gemoroy, o'sha yano it nima house-dacha gaplashib o'tirgan bo'ladi. Ular hamma joyda absurdlangan qiladi-yu. Anaqa toiletga qo'l yuvadigan joyda ikkita ish anaqasi bilan absurdlangan qilib tursa, bitta yosh bola kuchanayotgan bo'ladi-da. Chiqayotganda qo'lini yuvayotganda aytadi, "Sen meva-cheva yemasang, azgandan keyin gemoroy bo'lasan." Chunki anaqa xuddi shunaqa low fiber diet, ya'ni kletchatka kam bo'lgan ovqatlarni kam yesa, mana ich qotganda ich qotadigan odamning oq non mumkin emas, qora non mumkin. Qora nonda kletchatka ko'p chunki. Tushunali? Xo'p, muhim choylardan bittasi birinchi rasmni gaplashaylik osonroq bo'lish uchun. Jigar hammamiz bilamiz, jigar bo'lakchalardan iborat. Bo'lakchalarni o'rtasida nima joylashgan? Central vein. Central vein. Central veindan tashqaridagi triadaga chiziqcha o'tkazamiz-da. Biz uni 3 ga bo'lamiz zonaga. Tashqaridagi zona 1, 2, 3 juda ham muhim, adashtirib yormaydi. Tashqaridan hisoblanadi. 1 2 3 1 2 3. Endi qaranglar, qon qayerdan qayerga oqyapti bu yoqda? Tashqaridan ichkariga, to'g'rimi? Muhim joyda bu. Tashqaridan ichkariga qon oqyapti. Arteriya ham, vena ham, ya'ni bu yoqda kislorod ko'pmi yoki ichkarida kislorod ko'p? Tashqarida ko'p. Bu yerda kislorod ko'p, bu yoqda kislorod kam, to'g'rimi? To'g'rimi? Endi tashqarida biror bir sabab hisobiga bosim tushib ketdi yoki haligi qon ketishgan, yana o'sha narsa. Nima bo'ladi? Qaysi joyi birinchi bo'lib zararlanadi? O'rtasi. Yoki boshqacha sabab deydi. Bizda eng ko'p bo'ladi trikuspidalni patologiya, ya'ni trikuspidal wall atriziyasi yoki trikuspidal wall regurgitation misol uchun. Ya'ni yurak qonni so'ra olmayaptida, qotdi, qon aylanish tizimasi qon qolib ketyapti. Dimlanib qolyapti. Ko'p zararlanadigan organ jigar. Chunki ko'p qon o'tkazadi o'zida. Ko'p qon keta olmay qoladi. Muskatning jigar bor-da bizda. Muskat jigar bor-da. Bu nima hisobiga bo'ladi? Ya'ni muskat jigarda sentrdan boshlanadi zararlanish. Nimaga? Qizil bog'chalar bo'lib qoladi. Ha, nimaga? Shu qon yo'qolsalar jigaroq. O'sha kislorod kam bo'lgani uchun markazdan boshlanadi. Shuni bir tushunib olish kerak, tushunyapsizmi? Gepatitning markazidami? Mana qarang. Mana mana qarang. Birinchi zona, ikkinchi zona, bu uchinchi zonada kislorod kelyapti-da, bu olib qo'yapti, kislorodni konsentratsiyasini maqchizamiz. Birinchi zona, ikkinchi zona, uchinchi zona. Kislorod keladi-da, kamayib ketadi. Tushunali? Chunki bu oladi, bu oladi, bu oladi, mana bu qolmaydi ichkarisiga. Tushunali? Agar bu yerda ma'mi sohada qon ketmay qo'ysa, eng ko'p zararlanadigan joy mana shu zona. Chunki bu yoqqa kislorod kelmay qo'yadi-da. Hamma tushundimi? Endi ikkinchi faktor. Oramizda kimdir qo'lni yumasdan narsa yeb qo'ydi. U yerda nima bor edi? Gepatit A bor edi. Gepatit A birinchi bo'lib qaysi zonaga kiradi? Birga bo'ladi. Bu bechalarda birinchi bo'lib anaqa gepatit A demaymizda, anaqa zararli mahsulotlar deyiladi, haligi toksinlar deyiladi. Toksinga birinchi bo'lib yo'liqadigan zona bor. Tushunarli? Shu joyni inobatga olaylik. Demak, zona 1 eng ko'p toksinlarga birinchi bo'lib yo'liqadigan joy. 3-chi zona eng ko'p gipoksiyaga risk katta bo'lgan joy. Endi qaraydi. Birinchi zona periportal zone, to'g'rimi? Partani ya'ni mana. Partani yo'li degan. Periportal zone 1.
viral hepatitis birinchi bo'lib. Haligi savol berdim-ku, eslaydi bo'lsa, taksillarga birinchi bo'lib yo'liqadigan degan savol berishim mumkin. Taksilli ta'sirida birinchi zarar ko'radigan deyish mumkin-da, bu ikki xil savol. Og'iz gapishamiz. Best oxygenated most resistance to circulatory compromise. Ya'ni tashqi qon aylanishga chidamli. Chunki birinchi bo'lib oladi-da hammadan. Hop, ingest toxins. Kokain. Birinchi bo'lib shu yoqqa keladi. Birinchi toksin. Hop, endi nima deydi? Ikkinchi zona yellow fever. Bu kim o'tamiz buni? Yellow fever virus. Sariq anaqa isitma. Xo'p, buni anaqa nima deydi? Mikrobiologiyada o'tamiz. Xo'p, 3-chi zona. Eng ko'p 1-3 anaqa tushadi savollar. Central lobular zone. Xo'p, endi qaraylik. Affected first by ischemia. Ischemia nechasi birinchi bo'lib, chunki kislorodni oxir oladi bechara. High concentration of cytochrome P450. Ya'ni P450 ni eng katta konsentratsiyasi shu yerda. Most sensitive to metabolic toxins then coordinates joyga yetib oladi. Ya'ni etanol, galantan nima edi? Rifampin, narkoz, gaz ya. Rifampin nima nima edi? Sitaminofen nima edi? Paracetamol. To'g'rimi? Paracetamol dozasi qancha? Ko'p berish mumkin emas dedim. 1.5 gram. Yo'q, ana. 1 kunlik doza. Qanchadan ko'p ichish mumkin? 2 gram deymiz. 2 marta ana cold drink ichsa o'zi 1.6 2ga yaqinlashib qoladi. Hishars qilmaydi, 3 ta ham ichib olar ekan. O'z normada 4 gramgacha kuniga. Chunki cold drink 800-da. Zo'r ta'sir qildi, zo'r deydi. Sostavga qaramiz. 5 emas. 500. Yo'q, paracetamol aytmayman. Adashmasam 400 bo'ladi. Yo'q. Tayoqot 325 adashmasam. Ichida. Yo'q, 400 u 325 plus yana xloramidofen va boshqa narsalar bor. Mannaqa narsada anaqa Coldrex bilan Tayoqot yana kimnidir solishtiradi-da, Coldrexda dozasi ko'pligini inobatga olishmaydi. Ikkita anaqa ichsa, Tayoqot ichsa bitta Coldrex bo'ladi. Shundaymi? O'shaning uchun. Zo'r ta'sir qiladi-da, kanishda. Katta doza. Xo'p, demak, bularning hammasiga eng sezgir joy, chunki sitoxrom P450 bu yerda ko'p bo'lgani uchun aynan shu yerda o'zgarishga uchraydi hammasi. Endi qaraylik. Mitoxondriya P450 bo'ladi. Biz hozir nima gaplashamiz? Biz hozir hujayra gaplashamiz. Siz hujayra ichidagi strukturani aytasiz. Tushunsa, mana bunaqa narsada organ, to'g'rimi? Organ, undan keyin tissue, undan keyin cells, undan keyin organoid, to'g'rimi? Mamonet deyapti, biz mamonet deymiz hozir. Mamonet deymiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, sitoxrom P450 bundan olib qaraganda hamma organda bor. Lekin sitoxrom P450 eng aktivni ishlaydigan joy jigar va ichak. Jigar ko'p deshimi? Ha, biz hozir nimani gaplashamiz? Jigar hujayralarining aynan ichki qavatida bu narsa ko'p. Ya'ni mitoxondriya hammasida bir xil bo'lishi mumkin soni, lekin bu yerda aynan shu sitoxrom P450 ko'p. Tushunarli? Bu yerda men nimaga urg'u bermoqchiman, e'tibor beringlar. Anaqani paracetamol o'z zararli emas. Paracetamol ana sitoxrom P450 ta'sirida o'zgaradi, to'g'rimi? Qaysi turib oraliq modda hosil bo'ladi? Aynan o'sha xavfli. Men sizlarga savol bermadinglar-da, men kutdim. Birinchi zonaga birinchi keladi shu dori, to'g'rimi? Hammasi. Paracetamol ham birinchi zonaga keladi. Nima bu yerda zararlamayapti-da? 3-chi zonani zararlayapti degan savol berish kerak edi. Chunki oraliq moddasi zararli. Oraliq modda qatta hosil bo'ladi. 3-chi 3ta hosil bo'ladi. O'shaning uchun o'ziga o'zi qiladi, ularni parchalaydi, o'ziga o'zi qiladi. Temaganda hech narsa bo'lmasdi. Tushunarli, mana qilib bo'ladi, qaraydi. Paracetamol A deydi. B moddani hosil qiladi, yana C moddani hosil qilib chiqazib yuboradi. Mana bu narsa juda ham xavfli narsa, B. Buni tez C ga aylantirib olish kerak edi.
orada şuna hangi holatlar bo'ladi? Mana mana bitta B ni C ga aylantiradigan fermentlar yetmay qoladi. O'sha payt haligi B ko'payib ketadi. B ko'payib ketadi, keyin zarradan. Tushunami? Mana mana bu yulduzchali ferment chegaralanganda, o'shaning uchun ma'lum bir dozada ichish kerak uni. Ko'payib ketib qolsa chata olmaydi. Ha, u bo'lmaydi. O'zbekistonda B zaharlansin. Qaysi B zaharli? C chiqib ketadi. Qaysi ta'sir qiladi? Bu şey ağır oldu. Jara yok, jara. Se dasın mı? Se çıkıp gider. Se çıkıp gider. A dasın mı? Yok, bu maşı jara yok. Anos dasın mı? Side of alcoholic hepatitis. İtibar veriyle de. Kupinçe. Ağız orkali içinde diyen tablet gelir. Ano bioavailability degan narsa bor, biodostupnost degan narsa bor. Biodostupnost qancha katta bo'lsa, dorini anaqasi dozasi shuncha kichkina bo'ladi. Ya'ni misol uchun olib, aniq e'tibor berganmisiz, mana oddigina yangi chiqayotgan preparatlar yoki bir xil pokoleniyadagi dorilar, bittasi 16 gram, bittasi 150 gram misol uchun. Chunki 150 gram hali jigarda ko'p parchalanib tashaladi. Ma'lum bir konsentratsiyasi qonda qoladi. Shuni hisobga katta dozada ichiladi. Ha, kichkina doza deylar, nisbatan parchalanmaydi. Biodostupnost 96%. Shunga e'tibor berish kerak. Katta dozada bo'ladi. Ko'p parchalanadiganlar katta dozada ichiladi. Upside of alcoholic hepatitis. Ya'ni ko'p ichganda jigarda yog' to'planadi. Jigarda yog' to'planadi. Jeroy gepatitis qattan boshlanadi. Ha. 3 degan son yo'q lekin. Nimani olasiz? Son yo'q sizlarda. Mana mana joyga yetib boring. Central lobular. Central lobular, lobular periportal degan so'zlarga yetib boring. 1 2 3 uchramasligi mumkin. Prosta bilib oling. Xo'p, endi ichiga o'tamiz. Qana hujayrada bor? Functional unit of the liver. Is made up of axonal arranged lobules surrounding the central vein and portal triangle of the H. Ya'ni hozirga aytganda shu qavat hujayralar anaqa sentralni venani o'rab olgan, bu yoq tomondan portalni triada, portalni triada degan 3 ta narsa tushunamiz. Arteriya, vena, portalni vena i haligi ana o't harakatlanadigan bile duct. Harakat qanaqa bo'ladi? Ha, juda muhim narsa-da. Arteriya, vena. O'zi ikkalasi bir tomonda ko'rasizmi? Harakat shu e'tibor beradi. Portal vein i hepatic artery. Ikkalasining harakati bir tomonda. Central venaga o't qarama-qarshi. Shu joyni prosta bilib oling. Vena arteriya bir bitta tomonda shunga e'tibor bering. Xo'p, endi bizda nima hujayralar bor? Bu yoqda yana gepatitsitlar haqida gap ketyapti. Apikalni mana mana joyga e'tibor bering. Gepatitsit hujayralari, mana bu hujayralar bor-ku. Mana bu hujayra. Mana shu hujayralar haqida gap ketyapti-da, hozir. Apical surface of the hepatocytes faces canaliculi. Ya'ni o'zining qanaqa narsada bu produksiya-ku, to'g'rimi? Jigarni mahsuloti-ku, o't, to'g'rimi? Har doim mahsulot apical tomondan hosil bo'ladi. Bazaldan tortadi, apikaldan uzatadi. Ko'pincha shunaqa. Ko'pincha. Ichida bundan mustasno, конечно. Tortadi, chiqaradi. Ya, to'g'ri, ichiga ham kiradi bunga, chunki u so'radi, produksiyasi shilliq qavat, hali misol uchun xlorid kislotasi oladi, chiqaradi. O'sha funksiya. Tushunarli, bazalniy qavati qatki sinusoidlarga qarab turadi. Sinusoid degani haligi central vein-ga keladigan ma'lumot haqida gapiryapti. Tushunarli? Xo'p, endi bizda Kupffer degan hujayralar bor. Nima edi bular? Makrofag. Bakteriyani tozalaydi. Buni bilamiz. Bizga bilishimiz kerak bo'lgan joy, ma'lum joy. Muhim joy. Bilishimiz kerak bo'lgan joy, to'g'ri chizib qo'yaman.
sirrozda nash hujayralar ishtirok etadi. Sizlarga savol beradi-da, vitamin B12 3-4 yilgacha saqlanib qolish mumkin-da, depoz bor-da. Sizlarga aytadi, 5 yildan beri anaqa vegan dietga o'tgan odam, ya'ni go'sht yemayapti, go'shtli mahsulot yemayapti, faqat mevali mahsulot anaqa vegetarian bo'lganiga 5 yil bo'ldi-da. Aytotdi, 5 yil bo'lgandan keyin bunda har xil simptomlar boshlandi. Ya'ni qo'li oyog'i qaltirayapti, orientatsiya buzilgan deydi. Qo'l oyog'ida har xil og'riqlar, sezishi buzilishi boshlanyapti deyapti. I qonni aniqlaganda hypersegmented neutrophil topildi. Ya'ni neutrofilda gipersegmentatsiya bo'ldi. Ya'ni hozirgi aytayotganlar hammasi B12 ni yetishmasligini belgilardi. Endi sizlarga aytadi, mashi B12 ni mashi yetishmayotgan vitaminni to'playdigan hujayra qaysi javobni ko'rsatadi? Dishim. Ya'ni aynan vitaminni to'playdigan hujayralar masalan jigarda to'planyapti. Bu yerda endi vitamin A deb yozgan, qolgan vitaminlarni ham to'playdi shu joyda. Xo'p. Satellit yoki itocells. Ya'ni bularning ikkita funksiyasi bor, vitamin to'plash, fibroz hosil qilish. İkkita funksiyasi bor, shuni bilib olinglar. Uzoqdan keldim, tushunish oson bo'lishi uchun. Xo'p. Disse bo'shlig'ida joylashgan, ya'ni disseni bilasizlar. And produce extracellular matrix when activated. Qachon aktivatsiya bo'ladi? Zararlansa hujayra, masalan, jigar hujayralari zararlansa, yoki o'lsa, mana virusni gepatit hujayralari o'ldi. O'lgandan keyin hali aktivlanadi. Birinchidan gepatit o'zi bo'linib ko'payadi. Ikkinchisi uspes qilmasa bu to'ldirib qo'yadi, fibroz bilan. Tushunami? Responsible for hepatic fibrosis. Sirrozga mana mana shu hujayralar olib keladi. Mana shu hujayralarni hosil qilgan narsasi olib keladi. Mana. Disse bo'shlig'i. Qani edi? Bu yerda yaxshi qilib chizmagan ekan. Mana mana. Saru bor-ku, mana mana shu saru mana disse bo'shlig'i-da. Sinusoid bilan gepatitlarni o'rtasidagi bo'shliq. Tushunadi, mana endi tegdi. Sinusoidni bilasizlar, mana sinusoid. Mana shu sinusoidda. Mana mana sinusoidda endoteliysi bor, to'g'rimi? Endoteliy qavati bor. Endoteliy qavat bilan mana bu gepatitsitlar bor. To'g'rimi? Shularning o'rtasidagi bo'shliq sariq rangda ko'rinibdi. Mana mana shu joy disse bo'shlig'i. Disse bo'shlig'ida nima joylashgan? Ito hujayralar. Ya'ni satellit hujayralar yoki itocells. Tushunarlimi? Shuni masala anaqa qilasan deb aytib ketmanman. 70 ga o'tdiz. 70% portalli vena, 30% hepatik artriya. Aralash qon. Savol bormi shunaqa aralash qon bilan ta'minlanadigan organ. Jigar 70% venozli, 30% arteriya. Portal vein 70%, 30% hepatik. Toza venozli bo'ladi, to'g'rimi? Portal ichkilidan chiqadigan qonda o'sha haligi portalli vena qaysi qon tomirlardan? Ichkilidan yagona. Ha, ha, o'sha hamma qon mana shundan keladi. Hozir mana bu stillate cells bilan kuferlar 3-chi zonada ko'p bo'lishi kerakmi yo'q? Butun zona bo'ylab. Butun hammasi bo'ylab. Bo'ylab. Bo'ylab.